Time for me to act like a psychopath lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. I'ma cock my nine, mother. I'ma cock my nine. I'ma cock my nine, mother. I'ma cock my nine. I'ma cock my nine, Time for me to act like a psychopath lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. I'ma cock my nine, mother. I'ma cock my nine. I'ma cock my nine, mother. Time for me to act like a psychopath lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. I'ma cock my nine, mother. I'ma cock my nine.
Neyse ulgura olmay qolsam deyapman-da. Shuku. Boshlab yubormang yana. Cheka, assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Streamga qaramanglar yigitlar. Turnir o'ynayotganlarga tegishli aynan gapim. Boshqalar mazza qilib. Aynan o'zim Qoraqalpaqstondanman. Menimcha bugun sizlarga aytib o'tishim kerak. O'zbekiston jamoalari ham kuchli, lekin hozirda men ozgincha bo'lsa ham ma'lumotga egaman. Qoraqalpaqstonman o'zim. Menimcha bugun aynan ushbu guruhda, masalan, chorak finalda 4 ta guruh bo'lsa, aynan ushbu guruhda Qoraqalpaqstonlik jamoalar juda ko'p. Menimcha Qoraqalpoqcha final bo'ladi. Final bo'lib o'tadi bugun. Ko'rib turgan bo'lsangizlar kerak, ancha-muncha Qoraqalpaqston bayroqlari, qizlar jamoasi ham bor Qoraqalpaqstondan. Ular ham anchasini yetishlatadi. Bu menimcha mavzu qo'yish kerak bo'lsa, chorak finalning aynan ushbu B guruhi uchun men Qoraqalpoqcha final derdim o'ylanmasdan. Ko'ramiz. Boy! Jamoalar harakatda. Men ko'rmadim. Yepa. Ya bilim ağlay almadım. Aynen aytib o'tishim kerak. Hozirda o'zbek so'midan donat qilsanglar ham bo'ladi. Tanbasi bo'lsangiz.
Mana yirik bo'lmagandadir. Shukr, amonsanmi? Assalomu alaykum. Jigar. Zadержка bor, zadержка. Hammasi o'rnida, aynan men uchun qarab turibdi. Kutib, aytib qo'yganman. Organizatsiyaga. Ular uchun foydasi bo'ladi. Nimani unutdim, bir narsa unutgan deb o'ylayapman-ku. Hop. Bizlarda aynan ko'p rakurslarda olib beriladi. Hop. Shuning uchun ikkinchi tipga o'tirish kerak. Bugun strashniy 1-4 final o'yinlari, ya'ni Qaraqalpaqstan final. Nom berish kerak bo'lsa. Yigirmata jamoa yeba. Ya, mana. Boshlandi. Jigi. Men Qaraqalpaqlar jigi derdim. Ozodbek Nazarbek. Boshqa yaxshi ko'tar ekan. Jigi deb gapirmoqchi bo'lsam. Like, go. Barchasiga kulib qo'ydim. Barchasiga kulib qo'ydim. Hop. Yeba. Yechinib mazza qilib ko'radigan. Bir 4 final bo'lyapti-ku. Ya, bilim. Как, короче. Bunaqa. Barchaga xayrli parvoz. Guruh sport jamoasi nima qila olar ekan? 18 ta jamoa va 71 ta o'yinchi qarab ulgurgan hozirda. Sizlarga bergan ro'yxatda aynan 20 ta jamoa bor. Guruh Sport, Galaxy Gamers, hop, Geddy Scottis, Team Hurricane, Hawkspear Sports, Dr. Steam, Kings Power, Fire Ladies, u aynan qizlar jamoasi, Qaraqalpaqstonlik Narco Team. Bir raqam jamoa, Iceberg Sports, Narco Team, apparat. Ну, в общем, посмотрим, Xorazm Team, hop, Xorazm Team. Unch Gaming, as Aggressors, NKS Family, Nukus Family, da, bu. 0-10 New Era jamoasi bor. Midis Volves, Go Uzbekistan, Y Team, Top Family. Esport degan komanda bor ekan. Hop,
Galaxy Gamers jamoasi Guruh Sport jamoasi yaqinida va bizlar yaqinroq olib berishga harakat qilamiz. Endi meni menga yoqmaydigan narsa meni energetigim tugab qoldi. 13 jamoasi bu yerda temp ekan. Yanacha Nukus Family, Guruh Sport jamoasi, Galaxy Gamers, Notorious, Top Family, Doktorlar jamoasida. Bu qaysi jamoa? Fire Ladies, qizlar. Go Uzbekistan jamoasi Pralberda. Mana sizlarga olam yo'l. Hop. Böyle bittasida bakmenda kameramda. Lekin sizlarga chiroyli manzarani ko'rsatishga harakat qilaman. Yaqin orada 13 WWX qanaqa jamoada? WWX. X da o'qiyman. Nukus Family, Farik, Phoenix, Neo, Simple. 4 ta jamoa aynan hozirgi paytda Nukus Family. Sizlarga hop, men bulardan ovoz nimaga chiqdi? Va Guruh Sport yaqinida. Nukus Family. Aynan bir joyga tushgandi uni, lekin yana uchrashmoqda. Yurak yaqin deb mana shuni aytishadi. Nukus Family jamoasi Farik. Meni tushirib qol. Aveno, Ceza, Everest va Winshaw Speed. Guruh Sport jamoasi o'yinchilari. Ay. Yaralar. Hop. Sport kosmosni ishlatib olishgan yaqin orada. Hop, yanacha. Deadly Scottish jamoasi o'yinchilari. Family. Fire Ladies. Fire Ladies qaniylardan qolgan. Xolos Fire Ladies, Candy, Aura, Nilo ularni ham qoladigan. Bor. 5-raqamli jamoa. O'yinchisi Fire. Ya qarshi Fire Ladies 0 kill va lobbyga yuborildi. 15-raqamli jamoa. Ya'ni ularning ismi XP Sports jamoasi. XP Sports. Hop, yanacha. Ko'rishimiz kerak. Go Uzbekistan jamoasi juda yaqin XP Sportga qarshi. XP Sport o'yinchilar soni 4 taga yetib olishgan. Galaxy Gamers Notorious Scottish yaqiniga kelishmoqda. Xos o'yin taktikalarga ega jamoalarimiz. Endi ular ustunlik qilar ekan. Aynan qaysi jamoa peshqadam?
muhit. Bля. Esdan chiqibdi, bilasiz. Daraxt esdan chiqibdi. Voy yana topamiz. Bir narsa unutgandek bo'ldimi? Aynan sizlarning tasarrufingizda Notorious Sport va deyarli Scottish jamoalari 16 ta jamoa va 7 ta o'yinchi qolgan hozirgi kartamizda. Ularni voy farq yana uchrashmoqda, Ya, hop. Apa ya, no? Hop. Yanachi. Nukus family, new simple fark. Family jamoat o'yinchilari. Notorious Sport va boshqa jamoalarni kuzatamiz. Top family ham harakatga juda yaqin. Aynan bu tomonda o'ta 0-ning era Pavlo. Hop. Aynan bu yerda nimadir bo'lyapti? Cho'ta. Kim? Winshot Speed. Notorious Sport yopilib ketishga bir voqea qolyapti. No, yopilib ketsa ham kerak. Everest eng oxirgi o'yinchi aynan qarib qola oladimi? Ikkita jamoada ham eng oxirgi o'yinchilar qolishgan. Everest va Shoh. Va Notorious Sportda g'alaba. Jamoadoshlarni turg'iza oladimi? Turg'iza olishadimi? Avenum full minus Seda va Winshot Speedni turg'iza olishga ko'ramiz. Ulgura oladimi? Va ular 4 ta kill turg'iza olish kerak. Winshot Speed va turg'iza olishda Avenudan yordamida endi foydalana olishmaydi. Sababi lobbiga jo'natilgan. Yo'q. Tilimiz turibdi. 13 jamoasi. Va RGG. Bu qaysi jamoa? 9-jamoa. Kings Power. Once Heroes Ajel berdi. Kings Power jamoasi ham bor, esdan chiqarmasa kerak. Qanday yaxshi natijalarni ko'rsatisha oladimi? Ko'ramiz. Hop. Aynan sizlar O'zbekiston so'midan donat qilsalaring bo'ladi. Donat qila olasizlar. Tomoshabinlar aynan bizlarga qo'shilgan. Bak, aza. O'yin. 13 jamoasiga qarshi kam harakat. Guruh. Kim harakatning jamoasi hozirda 2 ta kiyo. Ular yaqinida 18-jamoa ham bor. Aynan bu yerda bo'lsa 13 raqamli jamoa. Bitta kill va bitta o'yinchisi minusga uchragan. Endi kirishib keta olmayapmiz stream bo'yicha. Hop, kim harakat. Hop, bulardan yaxshi chiqmali. Janglarni kutib olamiz. Voy, hali ham Notorious Family va Notorious Sport.
Yo'q, eng oxirgi o'yinchisi. Tomordan Cezar. Hop. Notorious sport jamoasi o'zlari yana tiklashib olishgan. Kuchli qarshilikka uchragan. Aynan Notorious Family jamoasidan Neo, yolg'iz va meditsina foydalanish kerak va foydalandi. Bu aptekadan foydalangan holda Notorious sport jamoasiga qarshi qanday qarshilik ko'rsatish olishi mumkin va qolgan jamoadoshlari tabiiy qilishda Notorious sport jamoasi o'z familiyalar faqat Neogena qolishgan 12 ta jamoa va 36 ta o'yinchi va jamoalarni ko'rsatib turadi. Jamoaviy harakat qilishmoqda. Everest tomonidan yuzga uchratilgan Notorious sport yana ham olg'a intilishmoqda. Hop, Notorious sport jamoasida 7 ta kill. Faqatgina yo'llanma qizig'i 4 ta jamoaga beriladi. U natija esa 4 ta o'yindan keyin bizga boriladi. Mana boshqa 3 ta imkoniyat bor degan jamoalarimiz Qaraqalpaqstan Gamers, XP Sport jamoasiga qarshi. Family Galaxy Gamers'ga qarshi. Sportsmi? 5-raqam va Galaxy Gamers 4-chi va 5-raqamli jamoalar qarshiligiga u aynan ular hozirda soni tashqarisida. Hali Fatiga o'yinchimiz zonaga kirib borishda Pablo top ham kirib bormoqda. Galaxy Gamers'da chota harakat qilish kerak. Ularning tasarrufida McLaren va Uazik avtomashinasi bor. Bu bitta McLaren'da running holatda. Space Watch. Kartamızda qanday top family hop. Tem Hurricane, Değerli Scottish, Space Sports, Notorious Sport, Galaxy Gamers. Vay. Degan jamoa bor. Kings Power jamoasi ham harakatlanmoqda. Hop, 10 ta jamoa kichkinagina zonaga kirishmoqda. Galaxy Gamers da menimcha eng yaxshi pozitsiyalardan biri. Space Sport bilan birga. Aynan Space Sport tepasida Galaxy Gamers jamoasi joylashib olishgan. Değerli Scottish yaqiniga Notorious Sport jamoasi ham kirib kelishmoqda. Yo'q. Farqing jamoasi almashmasa. No. Space Sport va Galaxy Gamers o'yinchilari bir holatda hech qaysi
jamoa aralashmaydi. Galaxy Gamers'da ham minus bor. Oxford Sport jamoasida ham minus bor. 15 va 4-raqamli jamoalar qarshiligi. Bu yerda Prince knock holatda. Pubg va Dark. Harakat qilish kerak jamoalar tezroq. Ular zona chizig'ida joylashgan. Pablo Top. Ko'rdik 8 o'yinlarida qanday yashab bergan jamoasi uchun nimalar qilib bera olganini ko'rganmiz Pabloni va ko'ramiz. Noqulay vaziyatda qolib ketgan Pablo ham. Galaxy Gamers qiyin vaziyatda. Uzbek Galaxy Gamers jamoasidan bu minus. Aynan Poliziya. Ular Galaxy Oxford Sport jamoasi o'yinchilari, ularning hisobida 11 ta kiyo. Sport jamoasi o'yinchilari minusda. Lobbida yo'q. Siyosat bor. Squad jamoasi ham bor. Kings Power ham bor. 13 jamoasi ham bor. Daily Squad ham yashamoqda. Oxford Sport ancha-muncha harakatlar qilib tashlashgan. Boy jamoasi bu aynan 20-raqamli jamoa. To'liq ismi Y Team. Nima uchun jamoa degan? Nima uchun degan jamoa? Da. Aynan bu. Qaraqalpaqstan final bu. Qaraqalpaqstan Ferons Polizi tarafidan yana lock. Voy, atom. Daily Squad o'yinchisi. Hop, Polizi yaxshi kutib olishdi. Mehmondoshlikka. Qulay jamoa ekan Polizi. Nima qilib tashlashdi? Voy. Muhit, egoist va fraziya. Oxford Sport va Daily Squad jamoasi o'yinchilari egoist, fraziya va muhit. Bundan biroq holda Polizi hali ham tik turib jang qilib bermoqda jamoasi uchun. Darkes va Alfa, Prince hammasi bir butun. Tirik hali 5 ta jamoa va bitta kiyo. Siyasa ham jamoasi uchun kurashmoqda stoyda. Notorious sport jamoasi o'yinchisi. Aynan qayerda harakatlanayotgan bizlarga vaqt yo'q ularni ko'rsatishga. Shark Expert jamoasi. Y Team jamoasi o'yinchisi. Kings Power jamoasi ham pastda qolib ketishgan. Nima bo'lyapti? To'rtta jamoa hozirda Kings va Notorious Sport ham ketishgan. Advance bu aynan Kings Power o'yinchisi hozirda. Va u ham harakat qilmoqda. Oxford Sport Daily Squad 5-15-raqamli jamoalar. Kings Power Y Team Oxford Sport Daily Squad Kings Power Alfa Oyshnasi ulgura olmadi. Alfa va ulgurdi Advance tarafidan. Raqamli jamoa Oxford Sport jamoasi ko'tarilyapti. Muhit egoist Prince tarafdan Squad o'yinchilari lobbiga yuborildi. Oxford Sport Y Team va Kings Power jamoalari top 1 uchun harakat qilishadi. Y Team ham minus.
Poliziya jamoadoshlari orasidan eng oxiriga qolgan o'yinchilar Vans bilan ikkalasi. Qolgan jamoadoshlar Nok, Poliziya. Press Nok emas. Aynan bu birinchi match. Harold va bu yo'q. Yana 2-1 holatda Vans Kings Power va Oxford Sport jamoasi o'yinchilari. Minus. Oxpima? Yo'q, Oxpi emas, bu S7 Aggressors degan jamoa ekan. S7 Aggressors. Qaysi Oxpi bu shunda? Oxpi 7. Bu S7 de Aggressors. Xatolashgan ekanman. S7 Esports. Yo'q, Aggressors. Namuncha qiyin qo'yasizlar, nomlaringizni. S7 Aggressors jamoasida to'p 1 natija. Yana ular qayd etishmoqda. Vahshiyona janglar. S7 Aggressor jamoasi o'yinchilari. Poliziya, Darkside, Prince, Alpha. 19 ta kill. Nima bo'ladi, S7 Aggressor jamoasida 19 ta kill. Top 1. 29 ta test bo'ldimi? Kings Power jamoasi 8 ta kill, top 2. White Team jamoasi o'yinchilari top 3. 3 ta kill. Skadi jamoasi 2 ta kill, top 4. Notorious Sport jamoasi 10 ta kill, top 5. 6 ta kill. Aynan. Top 6 natija. Hop. Bu ham Qaraqalpaqstan jamoasi top 7 da 5 ta kill hisobi bilan top Family jamoasi 0 kill, top 8. 13 jamoasi o'yinchilari 5 ta kill, top 9. Galaxy Gamers o'yinchilari 1 ta kill, top 10. Narco Team jamoasi 11 ta kill, 2 ta kill, top 11. Family jamoasi o'yinchilari 0 kill, top 12. 0 10. Yo'q, jamoasi o'yinchilari top 13 0 kill. Doctor Team jamoasi o'yinchilari 3 ta kill, top 14 natija. WX jamoasi o'yinchilari top 15 ta 1 ta kill. Go Uzbekistan jamoasi o'yinchilari bo'lsa 0 kill. Fire Ladies bizlerde jamoasi 0 kill, top 17 da. Oxford Sport jamoasi allaqachon olib ketgan jamoa ekan. 2 ta kill, top 18. Ayrim jamoalarda ta'kidlab o'tish kerak, tek yo'q. Bu aynan test hisoblamaslikka olib kelishadi. Unda organizatsiya yechib olishadi. Aynan bizlar stream olib boramiz. Hozirda S7 Aggressor jamoasida 19 ta kill, top 1. Xato aytibman hozir. Vans eng ko'p kill olgan o'yinchi. Notorious Sport jamoasi. Qayerdan aytyapsan desam, mana bunaqa. Vans eng ko'p kill olgan o'yinchi. Everest eng yaxshi o'yinchi. S7 Aggressor jamoasi o'yinchisi Poliziya yaxshi ko'zga tashlangan o'yinchida. Eng oxirgi killni ham aynan o'sha o'yinchimiz olib bergan. Tak. Tak, bizlar nimaga hozir o'chiramiz и sразу keyingi matchga kirib ketamiz. Yigitlar, tayyor turinglar. Men maksimal darajada grafikani kuchaytiray, nima bo'lib ketdi? Vaqt aynan sizlarga ko'p qilib berishga.
Так. Так. Desak o'rischa bo'lib ketsa. Krams, yigitlar. Aynan men joylashib olganman. Barchaga omad yor bo'lsin. Ya, bilam. Tak. Yana ishing neler qayda? Tak, ya. Sata.
Boshlaylik ko'p qolyapti. Nima bo'lib ketdi? Davay. Hozir bizlarda tanishtirib o'taman. Biring ketmaga tur. Birma ketdim. Yomon gapiramanda men. Guruh Sport, Galaxy Gamers, Deyarli Squaders, Kam qari keng, Rockspace Sport jamoasi 7 raqamda bu React Doctor Steam bo'lsa kerak. Kings Power, aynan 9 raqamda Fire Ladies top 10. Narko Team jamoasi o'yinchilari top 11. 12 bilan 13 raqamda o'yinchilar kirishmagan. 13 raqam jamoa 14 raqamda joylashgan. Hozirda 14 slotda. Da S7 jamoasi aynan top olishgan bular top 15 slotda joylashgan hozirda. Aynan birinchi g'alabani aynan o'sha jamoa kirishgan. 16 slotda bo'lsa Family jamoasi. Qaraqalpaqstonlik jamoalar top 16 slotda. Hop. Bu 0-10 top era jamoasi. 17 raqamda joylashgan jamoa. Hop, yanacha 18 raqamda. Qanaqa, slotdan tursanmi? MDs Wolves. Qasqirmi yo boshqami? O'zbekiston 19 raqamli jamoa. Y Team top 20 da. Top Family 21 raqamli. 2 raqamda WWX. Hop. Tak, boshlaylik bo'lib qolyapti. Shunday emasmi? Boshqa-ku. 24 slot. Hech kimga bermanglar, yigitlar. Aytingiz hammasi surishtirilib, tekshiriladi. Topib olish hammasi oson. Shuning uchun sharmanda bo'lib kirmanglar boshqa nimadan. Bugun yarim qoraqalpoqcha, yarim o'zbekcha gapiryapman. Aynan ushbu guruh uchun. Keyingi guruh aynan o'zbekistonlik guruh. Tam. Boshlaylik yigitlar. Ichim qizib ketyapti nima bilan tugash. Men hech kimni qabul qilmayman yigitlar. Turnir bo'layotgan payt hech qanday xato qilish mumkin emas. Yo, Qaraqalpaq, bugun Kutakbosh, eshakni kutagi biling, nima gap, Qaraqalpaq? Nima endi? Boshlanishi kerak-da.
Eba. Barchaga omad boshlandi-ku. 30 daqiqadan kech boshlandi. Yigitlar. Bunaqa kish sharmanda. Ulgurmaymiz, bular. Umrgacha. Bunaqa vaziyat bo'lsa. Grafika itmi? Grafika tushdi o'z holiga, bular. Mazza de. Tak. 70 ta o'yinchi. Ko'ramiz hozir nechta jamoa. Buni muchugini yakalashni qarayman. Hammaga xayrli parvoz. 18 ta jamoa. Ko'ramiz qaysi jamoalar qayerga tushishini. Aynan hozir B guruhi. O'yiga boshlanadi B1 guruhi. Bugun aynan B va B1 guruhlar o'ynaydi. Chorak final. Aynan chorak final uchun ikkinchi kun, o'zi 2 kunda bo'lib o'tadi chorak final. Manzarani qaranglar, deyman. Spot saylashi juda ham chiroyli o'yinlar bo'lardi. Hozir pita bo'ladi. Kings Power, Insha Speed. White Team 13. Hammasi impalaga sakrashyapti. Va ikkinchi to'da. To'da deymizmi? Focus Family, Fire, Top Family, Guruh Sport. Doktor jamoasi va WX jamoasi hammasi bittasi qoldi. Bittasi qolishdi Los Leonesda Kings Powerga. Endi bu juda kattalik qilsa kerak. Hop. Сейчас спецяза Авено Эверест. Что? Hop. Aynan bu yerda ham manzara ko'ramiz. Aynan bu yoqda undan ham chiroyli manzara. Vodaverasizlarmi yigitlar? Aynan bu yoqda White Team. Test. Vole. White Team. DS o'yinchilari ketma-ket minus bo'lishmoqda. 13 jamoasida ham bitta nok. Kill olgan o'yinchilar ayrılishmoqda. 2 ta kill. White Teamda ham 13 jamoasida ham bitta. Yo'q, 2 ta kill. Jami. Adashma. Va Allah O'zbekiston eza 7. Jamoasi ham aynan shu yerda. To'pni g'alabani qo'lga kiritgan jamoa. Jamoasi Narko Team 0 kill. Bitta o'yinchisi ayrishgan. Aynan bu jamoa bitta kill. Full trick holatda. Osmaz ona gitmiş. Yazayette. 13.
Biraz ona gitmedi mi? Prem çoğunluğa gitsin gaz. Hozir başı. Oy! Yazay. Jamoasi 15-o'g'il. Bosim qilishmoqda. Qaramiz, top 1ni qo'lga kiritgan jamoa kim? 13-jamoaga qarshi 2 dan nok, 3 dan nok. Dark. Eng oxirgi o'yinchi. Shoshmaslik kerak. Va turg'izib olishga ulguradimi? Dushman tomon Fulminska 13-raqamli jamoa. Lobbiga ega bo'lgan o'xshaydi. Bu aynan bu yerda voy kim jamoasi o'yinchilari tushda-ki. Bosim qilishlari kerak. Shock effect. Nimaga bormaysizlar, ey? Darksayd. Menimcha kelib qolmasin deb planlayotgan bo'lsa kerak. Voy tim jamoasi o'yinchilari. Vaziyatda aynan bir ahvolda qolishgan. Jon saqlab 4 ta kiyo. Eng oxirgi o'yinchidan turg'azishmoqda. Va bizlar sabr saqlab tura olmaymiz. Bizlarda chiddatli jang bo'lyapti. Inkas 0-10 Neo era jamoasi o'yinchilari rasmiy so'zlashgan APNO Ceza Family Fire Ladies rotatsiyasi o'rnini o'zgartirishga ulgurishgan. Power Top Family jamoasiga qarshi bu yerda nima qilib bo'lmoqda? Ceza Lucas Family Ceza aynan yolg'iz. Ceza Salomat O'rolboyev, Qaraqalpaqstan, Abdushe. Salomat. Rahmat. Da, aynan bizlarda donat qo'shilgan. Hop. Hop. BB. Tak. Yo'da Farik Cezaga qarshi chiroyli o'yin namoyish qilishadi degan umiddamiz. Ceza sabr qilmoqda. Ikkita kiyo Ceza Notorious sport o'yinchisi hisobida Lucas Family'ga qarshi. Ko'ramiz Farik va Ceza ular aynan jamoa sardorlari. Armanda mini quroli bilan o'ldirishga ulgurishdi. Vans aynan bu yerda Kings Power jamoasi o'yinchilari yetib kelishgan. Bitta kill ularning hisobida 10 New Era jamoasi o'yinchilari bor. Chalg'itgan sababi bitta kameramda bug bo'lib qoldi. Tak.
Qaraslarga. Buni qabul ko'rsatsam-chi? Shiddatli jang ekan. Phoenix, Lucas Femini. O'ziga jo'ratildi Kickstarter jamoasi tarafdan New Era jamoasi berdi. Mashinadan yiqilib tushdi. Ajel. Assalomu alaykum do'stlar, yaqin va uni kutib oldi. Shoka. Vans va Heroes. Ajel. Jamoa sardori. Kickstarter jamoasining. Aynan Qaraqalpaqstonlarda komanda kapitanlaridan yurishlar xato bo'lyapti. Power Once Heroes berdi. 3 ga 3 holat, ya'ni hech qaysi bir jamoa yaqinga o'xshaydi. Once vaqt bera oladi. Fans. Juda kill jam hisobda. Champion va shohada bitta kill. Champion. Ikkita nok. Qanaqasiga? Ya, tabiati bilan-da. Va Heroes. Heroes ham juda tezkorlikni talab qilyapti bu ikkita jamoa. Bizlarni kuzatish uchun. Bizlar bilan kuzatish. Hop. Sailor, Champion, Shoha. Keo holatda Kings Power va 0-10. New Era jamoasi qarshiligiga. Bizlarni hop, bizlar ulgurdikmi? Ulgurdik. Yaxshi, chiqaylik. Bizlardan rohat olish uchun bizda ko'rsatamiz. 0-10 New Era jamoasi o'yinchisi. Aynan ikkitasi qochib ketdi. Qaramiz. Bitta o'yinchi qolgan lekin bundan info bormi? Chalg'ituvchi taktikami? Vans. Shoha. Jamoa 17 raqamli jamoalar qarshiligiga. Sport. Hop, yana Chatiyat Skades Z7 jamoasi. Fire Ladies. Galaxy Gamer jamoasiga juda yaqin joylashib olishgan. X jamoasi. Hop, yana Tiam Qaraqalpaqstan. Shoka. Galaxy Gamers va Fire Ladies, aynan Fire Ladies qizlar jamoasi. Qizlar jamoasidan minus bormi? Yo'q. 4 tasi ham tirik. Aha. Bir narsa boshlamoqchi shekilli. Qizlar jamoasi. Ularga yaqin juda Galaxy Gamers.
Xayrlaysiz. Yig'ilishmoqda aynan bir mesdaga. Go Uzbekistan. UUX jamoasida. Hop, O'zbekistonda. Shiddatli jang ko'rib shekilli. Kelchatda chiqdi-ku. Aynan O'zbekiston jamoasida janglar tugagan. Aynan lobbiga jo'natilgan jamoalar 20-raqamli jamoa 3 ta kill bilan White Team jamoasida, ya'ni lobbida Lucas Family ham minus bitta kill bilan, o'yinchi jamoasi ham minus, Narko Team jamoasi ham minus bitta kill bilan, Oxp Sport jamoasi ham 0 kill minus, Guruh Sport jamoasi ham 2 ta kill bilan lobbiga jo'natilgan. Qolgan jamoalarimiz tirik. Jami 12 ta jamoa, 36 ta o'yinchi. Jamoaviy harakat saqlanib qolishgan o'yinimiz uchun. EGG Fans, ya'ni King Sport jamoasidan Top Family jamoasiga qarshi jang bo'lyapti ayni paytda. Qayerda? Da, minusga uchralgan. Deyarli squad ham yaqinlab kelishmoqda. O. O'ylayapman. O'yara jamoasi. Sizlarga mana shu tasvirni uzatamiz. Frazier, egoist yaqinlariga. Deyarli squad yaqinidan o'tib ketishmoqda. Saylar B-B1 B-B degan o'yinchimiz. Eng oxirgi o'yinchi 0-10 o'yara jamoasidan 2 ta kill bilan hisobida, aynan Saylar hisobida yo'q kill. Yanacha. Bu egoist, aynan deyarli squad o'yinchilardan eng so'nggi o'yinchi. Qolgan jamoalar full deymanda. Saylar ham yolg'iz. Aynan 0-10 o'yara o'yinchilardan Kings Power'dan duo o'yinchi qolgan. Saylar o'z hujumini tashkil qilmoqda. Zona. Aynan. Zonaga yaqin emas, 242 metr. Aynan bu mashinaga o'tilish bor. Bu o'yinchimizda. Yaza. 7 jamoasida ham yaxshi harakat. Jamoa 8 ta kill. Yaxshi. O'yindan o'yinga ochilib borayotgan jamoamiz. Aynan bizda bak bor. WWX jamoasi o'yinchilari. Maksimaliy grafikadan. Oy! Eziyat o'yinchisi. Ishlanib qolishga sal qoldi. WWX jamoasi. Zona chizig'ida 7 o'yinchilari. WWX jamoasi esa full holatda. Boshqalar yaqinda egoist. To'g'ri,
To'qqizta chiqdi. 9 ta jamoa. O'xshamaydi. Alfa Press Polizer Dar. Ikkinchi va 5-chi. Polizer Press. Egoist. Oynan değerli kardeş jamoasi oyunchisi. Press. Yo'q, ayzeta. O'zi bosim qilib o'zlari yo'q bo'lib ketishdi. Aynan to'pir olgan jamoa hozirda top 8 natijani qayd etishyapti. Guruh der, ya'ni doktor jamoasi. WWX jamoasi. Der. Jamoasi futbolchilar. Aynan bu tomonda Fire Ladies. Ko'ramiz top 6 jamoa, 12 ta o'yinchi. Fire Ladies yashamoqda haligacha. Top 4 natija. Fire Ladies streak. MDS jamoasi o'yinchilari. Fire Ladies yaqinida. Fire Ladies o'z jamoadoshidan turg'iza olishadimi? Candy. Ularga full open chiqishadi bular. Aura. Minus Candy. Nokolatda jamoa sardori. Yellow trick. Yellow full. Top 4 natija. Fire Ladies. WWX jamoasi Doktor va MDS jamoalari top 3likda hozirda. Prezent. Aynan bu tarafda Cosmic. Tomondoshlarni turg'ish bilan ovora. MDS jamoalari kuzatish bilan ovora. Ko'ramiz. Nima bo'ladi hammasi? Ochishni xohlayotgan yo sababi zonada qolib ketishi mumkin. Borzi. Joni pastga qolmagan o'yinchimiz. Azar. Boshqa 3 ta jamoa 8 ta o'yinchi. MDS jamoasi 3 ta bo'lib yetib kelishgan. Bittasi lock holatda o'yinchilar. Bir ko'chakda finish. Info. Javobimizda info berishi mumkin. Guruh. Da top 2. Borzi. WWX jamoasi o'yinchilaridan bitta o'zi. Jamoasi uchun kurashadi. Borzi. 6 ta kill. Jamoaning hisobida. Birga 3 holatdami? Da, bitta o'yinchisi lock holatda. Birga 2 pastga. Finishni to'g'ri olmasa kerak. MDS va WWX jamoasi o'yinchisi. Ikkita jamoa top 1 uchun kurashadi. Finishni to'g'ri olsa bo'ladi-ku. Yo'q. MDS jamoasi sabr saqlayapti. WWX jamoasi o'yinchilari 8, 9, 15 ta kill hozirgi holatida. 16 ta killga yetsa kerak finish sabab. Da bu kimga yozildi? Boshqa jamoagami? 3, 5, 8, 9 ta boshqa jamoaga yozildi aynan. MDS va Borzi. O ekrandan qanday chiqib kelyapti? 8 va 22 raqamli jamoalar to'qnashuvi bo'lyapti.
aynan zonaga oshirishga majbur o'yinchilarimiz. Borzi bitta o'zi qolib ketishgan. Lock. Full minus. Borzi bitta o'zi. Masalan, hal qilishga yetishdi. WWX jamoasida 17 da kill. Mana o'sha kayf. 17 da kill, top 1. Qanday maza. Keza 7 jamoasi qanday kayf qilgan bo'lsa, aynan o'sha jamoa ham, mana shu jamoa ham kayf qilishyapti. MD jamoasi top 2 natija, top 1 olishga juda yaxshi imkoniyat bor edi. 2 1 holat edi. 8 ta kill, top 2. Bu ham bo'ladi. Aynan keyingi qolgan 2 ta matchda yaxshi harakat qila olishsa. Doktor jamoasi ham 3 ta kill, top 3 natija. Fire Ladies jamoasi 1 ta kill, top 4. Team Hurricane jamoasi top 5. 2 ta kill. Yanks Power jamoasi 7 ta kill, top 6. Yadlis Godets jamoasi o'yinchilari 3 ta kill, top 7. Galaxy Gamer top 8 dan 0 kill. Ezi 7 jamoasi 8 ta kill, top 9. Go Uzbekistan jamoasi 3 ta kill, top 10. 0-10 New Era jamoasi 3 ta kill, top 11. Top Family 1 ta kill, top 12. 0 XP jamoasi 0 kill, top 13. Lucas Family jamoasi o'yinchilari 0 kill, top 14 natija. Qaraqalpaqstan Sport jamoasi 2 ta kill, top 15. White Team jamoasi 3 ta kill, top 16. O'yinchi jamoasi 2 ta kill, top 17. Narko Team jamoasi 1 ta kill, top 18. WWX jamoasida qanday taktik chiroyli. Aynan Ez7, aynan oldinga top 1 olgan jamoani aynan shudan jamoa to'xtatib olishgan adashmasam. 17 ta kill, top 1. Muborak bo'lsin deb qolamiz. Yaxshi imkoniyat bu keyingi turga o'tish uchun. Shu templak kechsa. Hop. Borzi eng ko'p kill olgan o'yinchi, Dark eng yaxshi o'yinchi. Borzi. Okey, killni olib jamoasiga chiroyli to'pni hadya etdi. Ko'ramiz keyingi o'yin nima bo'lar ekan. Kutamiz. Bak. Keyingi match. Va. Hozir yigitlar allaqachon matchdan chiqib qolsangizlar, ID parol keygan bo'ladi. Aynan shuni kapitalizatsiya qilsangizlar juda yaxshi. Maqsadga muvofiq. Unda bug bo'layotgani uchun ekran ochiq holatda.
Так. Крамс. Чики-чан, вандами. Так. Vaqt bo'ldi. Jar.
Iya, iya. Так, G'ga bosib kerak. Nажимаем 8. Uyat bo'lib ketdi-ku, uyat. Uyat. Uyatni o'zbekchasi qanaqa? Tak, G'ga. Bosak. Buncha. 12, 13, 14, 15, 16. 12, 13, 14, 15, 16. Sheta. Давайте ko'ramiz qaysi bo'ladi. 12 dan 17gacha va 7. 7-chi jamoa aynan Oxford Sports. 12 dan boshlab Iceberg, Xorazmshahr, 13 AZ Aggressors, Lucas Family va 0 New Air jamoasi. Barcha boshiga omad. Jamoalarimiz kirib ulgurishmayapti. Bu turnir degani turnir. Bo'lmasa kerak. Faqat 49 ta jamoa. Aynan top olgan jamoa ham kirib ulgurishmagan. Boshqa sabab bo'lishi mumkinmi? Yo'q. O'ynab chiqdinglarmi? Sразу ID parol so'ranglar. Hammaga reparvoz. Aynan shuning uchun kapitallaringizni mazg'isdan qo'yinglar. Yoqimli ishtaqa o'zimga. Hop. Endicha. Voy, kim jamoasi o'ynashdi? Salomat! Ken, что ли? Еще. Kenga ozgina поддержка yetishmayapti. Поддержка kerak, поддержка. Qalpoqsiga поддержка haqda.
Sezon, tanitlar yo'qmi? Salomat. Aldan o'yinlarga omad. KAFA official 20:00'da. Ko'ramiz, maksimalni qo'llaymiz. 20:00'da azondan katta komandalarimiz bor o'zi. Bu ekip jamoasi o'yinchilari hozirda bittasi bor. Kyun degan o'yinchi, aynan. Borzi, WWX jamoasi o'yinchilari tarafdorining yuz ko'rsatilyapti. Aveno. Aynan Guruh sport jamoasi hozirda yaxshi poddershkalarni berolmayapti jamoasi uchun. Hop, yanachi qaysi jamoalar sport. Top Family, Kings Power. Narkotiya. Der doktor jamoasi o'yinchisi Qaraqalpaqstan. Menimcha bu hisoblanmasa kerak. Aynan o'zining jamoasiga kill bergan borib. Hop. Hozir yozaman oğlum. Ya hamma joyda tinch, paka hammasi o'zi bilgancha rotatsiya qilib olgan. Bir-biriga yaqin joylashmagan. Aynan ushbu o'yinda ko'pchilik jamoalarimiz kirib ulgurishmagan, o'z vaqtida aytilgan. Kapitanlar yoki menejerlar uxlashgan. Nol era jamoasi. Ularning yaqinida gap. Bitta kill saylardan. Shop. Go Uzbekistan jamoasi o'yinchisi killer. Deyarli squad o'yinchilari aynan sosnovkani egallashgan. WWX jamoasi Guruh sport yaqinida 0-0 era. Go Uzbekistan, YT. Top Family, Fire Ladies, Hadi Gang, Kings Power va Narko Team jamoasi yaqiniga Jaloliddin kelmoqda. Aynan u doktor jamoasi o'yinchisi. Juda kamchilik o'yinchilarimiz. Aynan bu yerda Qaraqalpaqstan hop Jaloliddin 0-10 era jamoasi O'zbekiston tarafga harakat qilishmoqda. Va era jamoasi. Caption. Muhammad O'zbek aynan tepadan hujumga o'tishga tayyorgarlik ko'rmoqda. 0-0 era jamoasi. U qanday xato! Va mashina yo'q. Va tushgan yerni qaranglar. Assalomu alaykum bo'lishdi. Yala habibi. O'z yo'nalishida ketaversa ham bo'ladi. O'zbekiston jamoasi hech qanday xavf xatar yo'q. Xavf xatar aynan 0-0 era jamoasida.
Qanday ishonmanda? Endi suzishga qatnashish kerak edi deb. Davoshat shekilli. Hop. Kim harakat? Voy. WWX jamoasi. Notorious sport jamoasiga qarshi. Speed. Aynan jamoasida eng oxiriga qolgan o'yinchi. Speed. Qilib olar ekan jamoadoshlariga WWX. Arzan. Aynan bu yerda Team Hariken jamoasi ham joylashgan. WWX Pubg. Aynan ular top 1 olishgan. Ikkinchi matchda, hozir 3-match davom etyapti. 3 ta kill hozirda. 17 ta kill qilishgan ha ular. Bu yerda jimjit. Speed Notorious sport o'yinchisi, uning yaqinida hech kim yo'q. Voy, endi kelishadi shekilli. Quramiz. WWX jamoasi, ya'ni top 1 ochgan jamoa yaqiniga Kings Power kirib kelishmoqda. Ajel jamoa sardori bu yerda Ajel, Guruh va Vans. Egoist. Squad o'yinchilari Team Hariken yaqinida. Qaraqalpaqstan ketma-ketligini ko'rsatamiz shekilli. Azalgan. Jahan knock deydi squad. Team Hariken. Guys, diğerli squad oyuncuları, Team Hariken oyuncularına tarafga bosim qilishyapti. Guys, Afgan tarafidan yaxshi Fraziya bitta o'za kirib keldi. Davolashni tutmoqda. Va Fraziya tarafidan Aza knock. Max. Hop. Fraziya ikkita kill. Почти-da. Qaraqalpaqstan, Team Hariken. Yaxshi. Tushunali. 4 ta kill. Qayerda squad jamoasida. Kings Power. Team oyuncusu. Sert harakat. Minus bo'lishga yaqin. Ya, o'zi minus bo'lishganda. Heroes. Ular hisobida 3 ta kill, ya'ni 3 ta test degani va top 10 natija hozirgi paytda.
Keldi WWX Kings Power xonaga kirib shuni ma'qul ko'ryapti. Aynan bu jamoamiz. Qizlarimiz Fire Lady Nilu, Sanya, Aura, Kanya. Shoulardan natijalar kutib qolamiz. Rating ketdi fullda. Xaros. Nilu. Birlik portsilba yaxshi o'ynayapti. Kosmos WWX jamoasidan ikkita o'yinchi qolishgan hozirda. Kosmos va Pubg. Uzbek Fireladies yaqiniga yaxshi kelishyapti, yaqinlab Muhammad Qaraqalpaqstan O'zbekiston jamoasi o'yinchilari tarqab ketishgan. Hartam yuribdi. Uzbek bitta o'zi Qaraqalpaqstan ham yaqinlashib kelmoqda. Muhammad Fireladies jamoasiga qarshi Aura, Gandhi, Nilu, Sanya. Ko'ramiz. Qizlar, Qaraqalpaqstonlik qizlar jamoasi. Vaqt berish olar ekan, granata. Yo'q, ozgina. Endi. Yo'nalishni o'zgartirishdi. Qaraqalpaqston orqasida. Yaqinlashishni ma'qul ko'rmagan o'xshaydi. Yaqinlashmasa Kings Power yaqiniga boradi. O'z xohishi bilan majburiy. Fire Ladies mashinalar zo'r. Eva qanday mashina? Sizlarga yaxshi joy tanlash kerak. 10 ta jamoa. Bu ochiqlikda hammasi bir-birini ko'ra olishadi. Yoki sportdan 5 shot speed qolishgan. Xos, 0-10 era jamoasi Kings Power yaqiniga kirib borishmoqda. Aynan bir joyni tanlashga majbur. New era. O'zlariga mos joyni topishgan o'xshaydi. Top Family ham kirib kelishmoqda. Fire Ladies joylashdi. Kings Power allaqachon joylashgan. Discord ham joylashgan. Jamoasi ham Top Ninja Top Family o'yinchisi. Yaxshi. Vinsha speed. Aynan o'ziga olqiz.
Kachkasi bor. Bunga turish kerak, aynan tepada. Aksincha qilmaymi? Jamoa bor. Xudo yarq jamoa o'yinchilari. Men shosbet hechimga qaramasa ular kirib kelsa davom etyapti. Fireladies. Aynan sektordan. Uni olishni ma'qul ko'rishga o'xshaydi. Voy! Bunani qayerga beryapti? Kings Power va Deadly Squads jamoalari foydasiga. Jamoalar endi Ninja Top Knock. Fireladies. Baton. Milo. О, фразе. Voy, ikkita nok. Komanda kapitani qizlar jamoasining aynan o'ziga oqs qolishgan. Jamoasi lobbiga yuborildi. Deadly Squads jamoasi o'yinchilari tarafidan ikkita nok qabul qilib olishdi. To'g'ri solisharmikan? Hozirda jamoa tasarrufda 8 ta kill. Aynan ushbu o'yin uchun Kings Power jamoasi ham yaxshi joylashib olishgan. Finish of speed. O, qanday? Javob frazidan. To'yar jamoasi o'yinchisi Ozodbek bitta kill. Menimcha o'zi jamoadoshini minus qolgan hisobiga hisoblamasa kerak. No, era Kings Power jamoasi tarafdan 8 ta jamoa 25 ta o'yinchi. Egoist. Yaxshi. Yetti jamoa, 22 ta o'yinchi. O'zbekiston bir necha daqiqada hal bo'lib ketishi mumkin bir necha vaziyatlar. Top! Da, bunday kichik ancha noqulay. Deadly Squads o'yinchilari 4 tasi ham full, muhit atom egoist Fredya. Pablo top yaqinida. Slayer TV chaqin jamoa. Kutib olishadimi? Kutib olisha oladimi? Bu Kings Power o'yinchisi 5 ta jamoa bizlarda 4 tasi qo'nyapti. Pablo top Frazi tomonidan nok ushlanib qoldi. Farzi Gabiyata to'pga bile narko team jamoasi ham bor. Davli ikki jamoa haligacha yashashmoqda. Magalar bitmadi. Eng kerak vaziyatda. Hop. 5 ta jamoalar ham saqlab qolmoqda. Jamoa Deadly Squads Frazier Haton egoist muhit hamda Kings Power va Top Net bu narko team jamoasi strategiya bilan o'yinga kirishgan. Egoist Qadirov tomonidan. Deadly Squads va Kings Power jamoalari to'g'ri holatda
Muhit tomonga granata. Assalomu alaykum. Yo, qochib qutuldi muhit. Teros, Vans, Jer berdi. Bu qarshi jamoa Anton, egoist, muhit, Frazier. Guruh. Jamoalarim shay. Sizlarga ko'rsatish. Tarafim bo'lib ketgan. Guruh juda qisqali. Muhit tarafdan Vanslock. Ajer jamoa sardori. Anton kirib bordi. Bir eng oxirgi o'yinchi berdi. Va dedi skoda jamoasi top 1 natija. Skodes 6-7-3-2. Aynan top 1. 3 ta match 3 ta jamoaga tegishli bo'lyapti. Ya'ni barcha jamoada imkoniyat saqlanib qolyapti degani. Ya'ni top 1dagi natija ancha kill bilan chiqyapti. O'ziga xos ravishda chempni ushlab qolyapti. Hop, deyli Skodes jamoasi. Muhit Aton Frazier egoist. 5-12 ta kill. Baram. Setgan yo'q. 18 tam necha o'tdi bu? 18 ta kill. Top 1. 9-18 da 18 ta kill. Top 1 natija Kings Power jamoasida. 12 ta kill, top 2. Narko team jamoasi top 3, 1 ta kill, top family 0 kill, top 4 natija. WWX jamoasi hozirda 6 ta kill bilan top 5 natija qayd etishgan. Top 6 da 0-10 Notorious jamoasi 2 ta kill, top 6. O'zbekiston jamoasi 0 kill, top 7. Doktor jamoasi 1 ta kill, top 8. Notorious sport jamoasi 3 ta kill, top 9. Fire Ladies top 10 natija 0 kill. White team 0 kill. Aynan nima uchun jamoa degan bo'lib qolyapti. Bitta 11 o'rinda qolib ketgan kill bor. Deydi. Team Qaraqalpaqstan jamoasi bitta kill, top 12. Okay, top 13. Doctors jamoasi Davronbek 0 kill, top 14. Deydi, Skodes jamoasi o'yinchilari 18 kill, top 1 natija. Yaxshi. Frazier ko'p kill qilgan o'yinchi, Muhit eng yaxshi o'yinchi, Muhit eng oxirgi o'yin. Killni jamoasi uchun olib bera olgan o'yinchi. Hop. Apang basishmi? Uni ko'taribmi? Лучше и темето. Лучше маленьких телефон болсаңыздар, телефоным бар. Соны кетің. Тумер менікі емес, Өзбекстандікі. Біздерге жақсы өткізу үшін имканият беріп қойыпты. Біздер оларды қолдануымыз керекпіз. Ой, блядь. Так. Так. Закинь вот сейчас керек. Тут матч. Hop. Bir klaset.
Ya, çırpınma. Su koyuyor. Tak. Tak. Lobiga kiramiz. Yetar. Задержка 4 daqiqa. Tak. Oldingi matchda ko'plab jamoalarimiz kira olishmagan. Tak. Tak, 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 tak. Ko'plab jamoalar to'plab qolishyapti-da.
Bo'ldi, vaqt. Boshlandi. Eng oxirgi match bor. Tak. Все самое спит. Ellikta o'yinchi. Mana. Qirishga. Dayanamadım. There's a Havilo Everest we shall speak. Tak. Hammaga xayrli parvoz. Składać smaku gdzie smocze masę. Qarshigina kuzatishib turibdi. Aynan atom bu joyda. Yo'q, boshqa ketishga ulgurdi shekilli. Shaka bu. Yo'q. Yanachi. Yo'q. Va. Chiroyli manzarani kuzatishimiz mumkin edi. Let's go.
va Guruh sport o'yinchisi qarama-qarshiga. Aynan 1-8 finalda duch kelishgan. Uzbekistan. Top family. Fire ladies, King's power. Kelib qarang. Doctor chamasi. White team. X as a 7 jamoasi ham bor. Tak, bizda narko team. Va bizda kimdan kill ko'ryapmiz? O'zbekiston jamoasi Roniya nok bo'lmoqda hozir. Skoda jamoasi o'yinchilarida top qo'yadi-chi? Yo'q, juda yaqin emas. Bu yerda ko'raylik-chi, O'zbekiston jamoasi o'yinchilari. Siyosat. O'zbek. Muhammad. Go caption. So, finish off with Aviana. Schoolman. Pablo top. Finish off speeddan goes back knock. No, tepada qarab turishibdi, lekin jamoadoshlari Go Muhammad va Go caption. Go caption-chi. Nima qilib beradi jamoadoshlari uchun? Hozirda bitta kyo. Qo'lga sport jamoasi hisobida. Go Muhammad. Go caption knock Everest tarafdan. Siyosat. Yo'q, ushlab qola olmadi. Go Muhammad jamoadoshni turg'izish kerak. Turg'iz meni deyotgan bo'lsa kerak albatta. Ular ko'p kutirmayapti. Qo'lga sport jamoasi bosim qilyapti top family yozi. Qachchamaydi bu? Aynan ular yetib kelishdi. O'yinlar shu yerdagi joyda. Qo'lga olib kelishga harakat qilamiz. Go Muhammad. Siyosat. Finish off speed. Go Muhammad full. O'zbekiston Guruh sport jamoasi. Ya'ni Binsho tomonidan Minskga uchratildi. Binsho o'yini ochilmoqda. Siyosat. Hop. Burada boshqa jamoalarning ham o'yinlarini kuzatishga harakat qilamiz. Family F va qaysi jamoada 18-raqamda. Jamoa bu Midis degan jamoa.
Voy qanday? IQ qanday bo'ladi? Man. O. Aynan granata o'ziga qaytib kelishi mumkin edi. Yo'q. Tugagandir granata, UMP va M406 qarshiga tizilgan bo'ladi. Birga bir holat. Necha to'ppan, jamoadosh. Ja uzoqda ekanda. Afrika bo'lmagan o'xshaydi. Ikkita kiyoq topamlaydi. Schoolman. Midis jamoasi o'yinchisi. Borni beradi. Knock. Topamli o'yinchisi. Lock. Nisbatan bormidi? Organizatsiya yechib olishadi. Değerli Skodas oyunculara yetip gelişken aynen bu tomonga. Bir tek ya. Ya değerli Skodas iletken var iken. Jakan Rasul Qaraqalpaqstan Arzan. Jamoadoshlarim umuman shu o'yinda qatnashishlari o'yin tempini pasaytirdimi yo? Hammadan imkoniyat borib ligi uchun aynan oxirgi karta bo'lgan o'sha. Boramiz. Juda karta. Juda top ko'rdik. Chiqil jamoadan. Top sport jamoasi o'yinchisi finish hospitalda knock. Aynan. Turg'izishmoqda. Hop, X-bar. Bilan qarshi bo'ladi. No, bizlar tarafda qarshi ko'ryapmiz. Guruh Sport va Kings Power qarshiliga, deydi Skodas bilan WWX jamoasi qarshiliga. Va ikkitasini ham berganimiz ma'qul deb o'ylayman. Egoist. Aynan shu granatasiga tushishi mumkin edi. WWX jamoasi. Yana granata Aton tarafdan. Yo'q. Aniq emas. Bu yerda 6-raqamli jamoa. Afg'on. Bu yerda Team Hariking jamoasi ham bor. France. Bular pat qolishgan yo'q, tep boshlab turishibdi. Pesh qadam. Yeshib olishadi. Bu yoqda Jahan. Spor va Team Qaraqalpaqstan. Jahan, Afg'on juda yaqin kelib olishgan. Spor yaqiniga ular full holatda va ularni qarab beradigan jamoadoshlari ham bor Team Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstan va Sulbek, Jahan nok holatda. Bu tomonda guys, juda ham kirib kelishgan. Juda yaqin.
Bu jangda Kingsbar g'alaba qozonishda 4-2. Skadis oyuncularda hozirda 2 minus bor, tekiyo bor. To'qqiz jamoa. Bordi. Egoist, Razia dedi skadis oyuncuları. Dan eng so'nggi o'yinchi. Ular ilk jamoasida 3-2 bez minus va ular yaqinda sport jamoasi o'yinchilari kirib kelishmoqda. Kirib kelishgan yaqin. Fraziya. Hop. Sport. Fraziya. Fraziya otyapti. Ular keldi. Aynen, orada sport bosh kerak shu tomonga. Voy, nima qilib tashlashdi? To'xta jamoa 30 o'yinchi. Content Webo, orada sport, Fire Ladies, White Team. Oh, Fire Ladies. Hadi ham trade. Faqat zonadan Doctors jamoasi bor. Narko Team bor. We shall speed. Fire Ladies'ga qarshi. Aynen bu yerga. 7 jamoasi ham kirib kelishgan. Sal tarafda sat bu güzel. Eziyetli. Yaqinda Fire Ladies. Yine qo'ysa keyin orqadan. Ikki o'tni orasida qolganini sezishgan bo'lsa kerak. Fire Ladies qanday qarab turibdi? Tushunmayapman. Tomonda Fraziya yerli skadis o'yinchisi. Juda yaqin kelib qolgan. Jamoat o'yinchi. We shall speed. Cesar. Look, komik. Kill. Hop, 4'te kill. Böyle sport uçağı. Everest. Jamoasi oyuncular full farklı şekilde. Eziyet ha, WWX va Fire Ladies. Taki al. Sizlar jamoasi. Robot pozisyon. Alga kelganlarga senaman. Da, alga qo'llov kerak. Hali bo'lyapti. Hozirgi jang Fire Ladies'ga ham ishonish kerak. Aynan komanda kapitani. Komandasini jon kuydiradigan payt. Bu bitta kill. Minusi bilan u WWX jamoasi o'yinchilari aynan ular Batosiyan to'pni kirita olgan, qo'lga kirita olgan jamoa o'yinchilari. Fire Nilo'da kill yo'q. Kimniki unda? Yo'q to'p. Takasi o'ldirib qo'ygan. Qizlar jamoasi kapitani Tem. Hop, alamada.
S12 quroli bilan Nilu. Bitta nok, ikkinchisichi. Shuncha nok berdi, Patseza. Ana shuna bitta rahmat. Salomat dushi. TH kapitani. Ceza. Ceza qashvodir. Da, o'g'lar javni. Tez komanda zetlash. Hali ham jamoaviy harakat saqlanib qolishgan jamoalarimizdan o'yin tugamasida rahmat aytib qolaman. Guruh Esport, Kings Power, bizlerde. Так, Herons. Ajia, Nur, Kings Power jamoasi kapitani Dr. Furulxanov, Guruh Esportdan. Shiddatli o'yinlar, WWX jamoasi Borze Frozen hali ham tirik. Yetdi. Yes, da. Shay holatda Kings Power jamoasi o'yinchilari. Ularni qo'llovchi fanatlari juda ham ko'p. Aynan bizda Qaraqalpaqstan doktor jamoasi o'yinchilari shu holatda yetib kelishga aynan WWX jamoasi o'yinchilari kirib kelishdi pastiga. Yo'q, o'tda Borze. Eng oxirgi o'yin bu. Guruh uchun. Bu berdi. Borze WWX o'yinchilarini minutga 4 ta kill. Ularning hisobida berdi bilan Herons kina qolgan xolos DMchiga yashirinib ulgurdi. Berdi, bo'lmasa ahvol yomon. Guruh Esport o'yinchilari hali ham bosim qilishmoqda. Ceza ko'rmadi shekilli. Ey, Ceza! Qo'lyapman. Dark Side'dan avian uloq. Hop. Rotatsiyani amalga oshirishmoqda. Qodirov S7 jamoasi Burxanov. Guruh Esport o'yinchilari tomonidan talandi. Qanaqa gap bormidi? White Team jamoasi o'yinchilari ham bor hozirda. Kings Power'dan berdi. Guruh Esportda 3 ta o'yinchi jon saqlayapti hozirda. Beatrice Kodesda Frazier zona bilan birgalikda yotib qolib ulgurdi. Frazier hali ham yurish boshlamoqda. Unda tepalik bor, ko'rinmaydi. Guruh Esport Kings Power jamoasi Pubgga yuborilgan. WWX jamoasi o'yinchilari tomonidan Sayda Frozendan. White. Voy, kim olar ekan? WWX S7 yana yetib keldi. Yetdimi? Hozir Guruh Esport Discord o'yinchisi ham bor. To'p uchun kurash White Team jamoasi. Nima uchun jamoasi? Nima uchun ekanligini isbotlash kerak. Frazier minus. Top 5 natija. U ikki jamoasi ham lobbiga jo'natildi. S7 jamoasi tomonidan. White Team S7 yana bir to'p qo'lga kirita oladimi? Top 3. Guruh Esport. Aynan 3 ta jamoada ham. Bittami? Yo'q. White Team'dan 4 ta o'yinchi yetib kelishgan Everest.
Voy teamdan nok bormi? O'z alfa. Guruh esportda win shot speed eng oxirgi o'yinchi. Va lobbiga yuboriladi. Guruh esport jamoasi o'yinchilari Voy team va o'z o'yinchilari. Va Tarqiyas. Bitta o'zi birga to'g'ri holatda qolib ketdi. 5 ta kill. Da, qo'yindan boshqa. S1 o'yindan boshqa yana voy o'yinchilari asta yaqinlashib kelmoqda. Darkiyas comeback ko'rsatadimi? Bitta o'zi nima qilib bera olishadi? Ezeti yoki voy. Bitta nok. Hop. Darkiyas. Yana bitta to'p bo'lsa juda yaxshi. Darkiyas jamoasi minus. Birga to'g'ri holatda qolib ketganini sezgan bo'lsa kerak edi. Hop, voy team jamoasi o'yinchilari. 7 ta kill, top 1. Voy team 7 ta kill, top 1. Alfa, Prince, Dark va Z. 2 ta kill, top. 6 ta kill, top. 2 natija. Top 1dagilar voy team jamoasi 7 ta kill, top 1. Guruh sport jamoasi top 3. Ozgincha xatoliklarga yo'l qo'yishga majbur bo'lishdi. 8 ta kill, top 3 natija. Hop, yaxshi. WW2 jamoasi o'yinchilari ham yaxshi natija qayd etishyapti. Top 4 natija. 9 ta kill, top 4. Berliskoda o'yinchilari bitta kill, top 5. Top 6da Doktor jamoasi bitta kill, top 6. Kings Power jamoasi 4 ta kill, top 7. Narko team jamoasi 0 kill, top 8. Fire Ladies 0 kill, top 9. Jam Qaraqalpaqstan jamoasi o'yinchilari 2 ta kill, top 10. Top Family jamoasi 2 ta kill, top 11. Aynen bu 3 ta kill, top 12. Go O'zbekiston jamoasi top 3-0. Top 13 0 kill. Voy team jamoasi 2 ta kill, top 1 yaxshi. 4 ta match, 4 ta jamoaga tegishli bo'ldi toplar. Gazetda sal xavotir to'plashga sport ham bosim ostida qolib ketishdi. WWX o'yinchisi Frozen eng ko'p kill olgan o'yinchi. 5 ta kill, Seza eng yaxshi o'yinchi. Dinamik killlar. Voy team jamoasi uchun olib berishdi. Bilmadim. Kimda garant top 1? Ya, aytish qiyin. Kim top 1? Eva. Tak. Eva. Voy. Zo'r qiziq o'yinlar bo'ldi. Top 1, top 2, top 3, top 4 natija bilmadim endi.
Так, nima uchun nolda aynan sabrsizlik bilan kutyapman men. Ko'rishguncha, azizlar.
Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. There's no break light. I get a big dream and I aim high. Take a risk every time I play dice. I shook 'em up and it's snake eyes. I'm the same guy on the same grind. Busy printing money, watch the paint dry. My intuition took me through the grapevine that I'ma get rich and I ain't. Jackie Chan. Bolalar lobbyga kirishibdi. Ey, men qara.
Hop. Bizlarda allaqachon jamoalarimiz joylashib bo'lishgan. O'sha nolda start. Va sizlarga jamoalarni tanishtirib o'taman. Mythic Gaming 3 slotda turibdi kerak. Slotlar bo'yicha raqamlari 3-raqam Mythic Gaming, 4-raqam Respect jamoasi. Step Team top 5 va 5-raqam Legend Team, Legenda tega. Horizon Full Team XFT Respect 2-slot yana. 9-raqamda Zero Evolution Red. Hop. Legend Team. Hop. Ranger Sport 3 Ars Gaming Ars Advantage Academy Predators. Hop. Evil Not Alone bor. Anjan Team Go deb yozilgan. Navigi Pub NGP. Mobi Shop M Caf Official Caf RTS jamoasi bo'yicha. Yaxshi. RTS qanaqa jamoa ekan? Ketdimi oradan ko'rish? Так. Yigitchalar olg'a. Olg'a. O'zbekiston. O'ynamashlar qizg'in pallada. Qanday natijalarni ko'ramiz. Tinchlab qolish oladimi jamoalarimiz? To'g'ri olib ketinglar. Miya, moviy shoppa. Qanaqa jamoa? Ha, mitti jamoasi. Hammaga xayrli parvoz. Gaming bo'lsa kerak. Miya jamoasi. Qanday ro'yxat? Mitti Gaming. 3 slotda aynan.
Kaminayu kamtarim keldi. Kaminada nol ekan kamtar emasmi? Hop. Predator o'yinchlari aynan bu yerda. Wow, qanaqa deyman endi sizlar. Hop, zero bo'lishmasa kerak. XFT. Aynan rotatsiya. Chiqqan. Calf official respect. Never keep up. Size 220 bor. Step. Sultan. Qayerlarda to'qnashuv bo'lishi mumkin? Predator o'yinchilarda aynan minus kuzatilgan. Respect o'yinchisidan ilhom va shoha tirik qolishgan foil va kratos lobbiga yuborilgan. Predator o'yinchilardan qo'shish kerak edi. Yo'q. Bitta. Knight o'yinchlari ham bor. Ya'ni Rojikda zaten yurish bo'lishyapti, yurish bo'lyapti. Ufop. Aynan bizlar Rojik shaharchasidan ko'rinish. Notorious. Charchamayapsizmi? Yo'q. Otam, nimaga charchaymiz? Hammasi yaxshi ketyapti. Nima gap? O'zan organizatsiyadan salomlar. Barchaga salomatlik tilaymiz. Aynan 16-raqamli jamoa. Bitta o'yinchisi qolgan. 9-raqamli jamoa. Ikkitasi ham zero bo'lyapti-ku. 6 va 9-raqamli jamoa. Anjan team va zero evaluation. 9-raqam aniq zero evaluation, 6 Anjan team jamoasi o'yinchisi. Tilobe va ta. Doza top. Part. Tuna. Sizlar salom yo'llasangizlar bo'ladi. Download orqali aytaman. Ochilgan. Bitta o'zi. Va sakragan ko'rinish happy'ni. Revolution o'yinchisi 9 jamoa va 63 ta o'yinchi. Aynan yangi karta bu. B-B1 guruhi, ya'ni chorak finalning eng yakuniy guruhining birinchi o'yini. Joyga bir qo'ydimda. KF official. Spell prospect o'yinchilari ham bor. Nebeki 8-raqamli jamoa. Aynan. Ismi qanaqasiga respect bitta o'zi. Step. Lakers team. Evelot yalan. Там минус qo'ygan. Qaraqalpaqstan. Jamoa jamoa. KF official. Da, jamoalarimiz o'slatda turmagan shekilli. Metto gaming lip akkada. Da, minus. Da.
9. Ha, bu 18-chi jamoa. Mobi shop. Shundaymi? Kam, Zikis, Sultan, Qaraqalpaq, Achilles. Hop. Zona kichiraysa davom etyapti. Bular shoshmayapti. Aqlli o'yin namoyish qiladigan guruh o'yinchilarga o'xshayapti. Ya'ni mitti gaming o'yinchilari. Andijon team jamoasini yo'q qilishga erishdi va Sep jamoasi juda yaqin kelib qolishgan. Falastinay. Hop. Da, bu yerda ko'rsangizlar bo'ladi. To'p ko'ryaptimi? Falastindan well effect, ya'ni zero uchun o'yinchisi knock. Da, ko'rgan. Miami'dan smoker knock hop. Ular ham yaqin edi bu joyga. Lucky. Ishchi rahat jamoa. Zero Vision jamoasini ancha qiynab qo'yishmoqda. Chip team va Zero Vision. Ana Zero Visionda The Happy. Yolg'iz qolgan va Falastin Tesla yarashda davom etmoqda. Va full eng oxiriga knock ham yetib keldi. Knock SSSS. Mobi shop jamoasi ham tepadan qarab bermoqda. The Happy ushlanib qolishi mumkin. Va Qaraqalpaq kutmoqda. Qaraqalpaq qanday joylashuvi? The Happy sudda suzishni yaxshi ko'radi shekilli. Baliqdek suzishdan tinmayapti 8-chi raqamli jamoa Zero Revolution o'yinchisi. Eng oxiriga bot-trik qolgan aynan jamoasidan. Mobi shop jamoasi. Hop. Ular ham kurashda davom etyapti. Bizlar boshqa tarafdan olib berishga harakat qilamiz. Ancha jang bo'lgan Rojik tarafda va u yerda jang hali ham davom etyapti. Neviki Pub jamoasi va bu yerda boss 0. Qanaqa 12-chi raqam jamoa. Aynan Ars Gaming. Qanday kech qolishimiz mumkin? KF official jamoasi. KANAL Gaming va Mitti Gaming. KF official jamoasi o'yinchilari Smoker Royce va 69. 69 xatta aynan. Va tepada jon saqlashmoqda KF official o'yinchilari. Evelotjon o'yinchilari mancha kirib kelishmoqda. Aylanma yo'l orqali. Tepalikdan
KARTA jamoasi o'yinchilari ham bor. 16 ta jamoa. Faqatgina 2 ta jamoa minus bo'lgan-ku. Azizbek Razumshah. Va bizlarda. Tomoshaga oyinlarda. Ko'rsatishda davom etamiz. Tak. Rangerlar. 10 va 11 raqamli jamoalar qarshiligi. Rangerlar va Legend Team o'yinchilari. Tim Rangerlar. Hop, vaqt berishadi. MK. Nevigi Pub 010 New Era jamoasi qarshiligi bo'lyapti. Yanada. Oyinlar. Bitti Gaming. Hop. XFT. Jamoasini minus qilishgan bu tomonda. Evil Not Yolon. Ancha qiynalishmoqda shekilli. Respect. Step jamoasi. Step. Kirib kelishdi. Just ham. Voy. Chumama. Zahapayib bo'lmasin. Bitta o'zi va lobida. Neviki Pub jamoasi juda yaqin. Juda tezkorlik bilan olib kelishga harakat qilamiz. Sabab shunga majbur qilyapti jamoalarimiz. Zona qisqacha davom etyapti, lekin 14 ta jamoa ham tirik qolishmoqda. Baron. Hop. Yolon, RTS juda yaqin. Baron. Knock. Lomboy. Zona tashqarisida. Hop, minusga uchrashgan. Respect va Unwanted Academy jamoasi o'yinchilari. Bitti Gaming. Miami. Respect'ten eng so'nggi o'yinchi Bratan. Unwanted Academy va Respect o'yinchilari qarshiligi. Ularga juda yaqin. KF official jamoasi o'yinchilari. Yaqinmi? Ozgina bor ekan. Respect. Fotolarni olishdi. Unwanted Academy o'yinchilari, ya'ni Anu va Res jamoasi. Steam jamoasi ham tepalikka chiqib olishmoqda. Rotatsiya jamoaviy. Ratan Kasil. Gaming. Yana grant uzatiladimi? Unwanted Academy o'yinchilaridan yig'ilib olish kerak. Respect o'yinchilari 2 ta, xolos 4 taga qarshi.
Tashqari palasha janglar bo'lyapti. Rangerlardan Zero Revolution jamoasiga qarshi. Yana to'qnash kelyapti. Oy! Miami Newcastle tomonidan. Молодец, Jackie Chan. Voa! X7 jamoasi o'yinchilari. Ular ham yetib kelishdi. Respektdan bratan Nok. Va sen tomonidan. Va olsha. Adamlar. Predator o'yinchilari. X7 o'yinchilarini bosim qilishmoqda. Voy. Unwanted. Respect. Voy, full minus. Respect. Lobbiga otlanishda 10 raqamli bo'lib, top 10 natija. Qoniqishadi, o'zlar bo'lishadi. Mitti Gaming. Rangerlar. O'tepalikda Mitti Gaming uchun Steve jamoasi kelib qolishdi. Mana sovg'a, yangi yil sovg'asi. Unwanted Academy. Yaxshi. Mitti Gaming. Qarab. Voh, mana. Mitti Gaming. Afor. Caption bitta o'zi full jamoaga qarshi va yana oxirgi o'yinchi ham yetib kelishmoqda. Full minus. Mitti Gaming. Qanday shoshma-shoshaligi bizga. Minus olishmoqda. Top 9. Unwanted Academy. Hop. Bizada. Unwanted Academy. Altdagi Predator o'yinchilarni ushlab olishgan. Va Predator top 8. Kaf official o'yinchlari ancha yashashmoqda. Yaxshi, MK. Step. Unwanted Eva. Endi hammasi yotib kerak. Oltita jamoa, 18 ta o'yinchi, jamoaviy o'yinlar haligacha saqlanyapti. Unwanted Notorious, X7, Steve, Kaf official. Qachon? Shuncha faul bir raqam jamoalar. Steve jamoasi o'yinchisi kirib keldi. The best va Nok. Qanday xato? 14 ta kill. Yaxshi. Steve jamoasi jamoadoshlari yordam berib ulgurdi. Hazik. No, minus qila olishmabdi. Qiziqarli. Kaf official jamoasi 3 ta kill. No, lekin Rice va Mutian tayyorlashgan. Smoker. Smoker va 69. Full yetib kelishgan. Not King Sancho, Flamix, Ahmed. Aha, yaxshi kutib oldi Smoker. No, lekin zona yaqinida. Molotga oyoq ostiga qarab yurish kerak edi. 3 ta jamoa, top 3 ta jamoa, Step, WWX, X7. Aynan 6 raqamli jamoa va Evil Notilon. Step 6 raqam 5 va 5. Va Evil Notilon full yetib kelishgan. Jamoadoshi bittasi nok, lekin to'g'ri olishga bo'lsa kerak. 5, 6 va 5-raqamli jamoa. Evil Notilon. Çöpa. İkinci rakam jamoalar. Step Team va Legenda Team. Okay.
Flamix Vilnotelon o'yinchisi Sep jamoasiga qarshi. Bitta duo, bitta solo va bitta full squad. Vilnotelon jamoaviy tarkibni saqlay olgan. Aynan Vilnotelon o'yinchisi Flamix dan bitta o'zi hujum qilganda non ekan. Minus bo'ldi va 3 ga 1 holatga yaxshi chiqib oldi. Vilnotelon Choko va g'alaba Vilnotelon. Yaxshi. Flamix Ahmed 98, Sancho Notking, Vilnotelon 6 kill, top 1. X7 jamoasi 2 kill, top 2. Step jamoasi top 3. 18 kill Step jamoasida. Yaxshi. 8 kill top 3. Aynan eng ko'p bitta Step jamoasi top 3 bo'lishiga qaramay. Anoted Academy top 4 natija. Ular ham yaxshi kill qilishgan 7 ta kill. Guruh official jamoasi 3 ta kill, top 5 natija. Rangerlar top 6, 7 ta kill. KARTA jamoasi top 7 ta, 1 ta kill. Predator o'yinchilar 2 ta kill, top 8. Mythic Gaming 10 ta kill, top 9. Yebay. Respect jamoasi 0 kill, top 10. NGP ya'ni Neveki Pubg jamoasi 3 ta kill, top 11. Zero Revolution jamoasi o'yinchilar 4 ta kill, top 12 natija. Mobi Chop jamoasi 0 kill, top 13. Ayta jamoasi 0 kill, top 14. Top 15 ta 0 kill. Ars Gaming'dan top 16 0. Sefta Xorazm 0 kill, top 17 ta 0. Go. Aynan top 19 ham 0 kill. Vilnotelon hozirda 6 ta kill bilan top 1 natija qayd etishyapti. Yaxshi. Mashinalar shitirlab yongan-ku. Falastinning ko'p qila olgan o'yinchi, eng yaxshi o'yinchi ham Falastin. Bu boshqa o'yinchi Falastin. Sancho eng oxirgi keldi, jamoasi uchun olib bera oldi. Tak, Satninga o'yin uchun ID va parollarni kutamiz. Mayda yetib kelishgan ID parol kiramiz bizlar. Siz kirmasangizlar, ahvol yomon. Yeba. Tak. Bizda birinchi match yakuni. Vilnotelon g'alaba. Hali hammasi oldinda shekilli.
Yaxshi. Kiramiz. What you see before you is evil.
Barchaga boramiz. Tak. Qadadir. Yaxshi. Albatta, gaming. Yalta, never give up. RTS. On new era gaming. Yaxshi. Aynan bu yerda jang ko'rayotgan yaxshimiz Ars Gaming. Va to'qqiz raqamli jamoa. Ras Zero ishida. Red. Gaming. Allah. Revolution. Atas gaming. Asliga. Aynan bu tarmoqda 3 raqamli jamoalar. Gaming. Atas problema. Bu yoqda Ars bilan Mitti Gaming qarshi bo'lyapti. Baynazlar yaqinlar davlat orqali imkoniyati qo'llab-quvvatlash paydo bo'ldi. Aynan Uzcard va muloqotlar orqali jamoalar va bizlarni kanalni qo'llab-quvvatlab o'tirsangizlar bo'ladi. Aynan bizlarni rivojlanishimiz uchun juda yaxshi. Ars aynan bu tomonda ham Fight The Revolution va RTS jamoasi o'rtasida. Alloh qilsa-chi. Gaming. Pinokki. Kirib bordi. Aynan bu guruh juda ham farq qilar ekan. Bu guruhdan aynan bu bir guruhi. Juda ham taktik o'yinlar. Well fact. Jamoasi o'yinchisi. Hop, bitta o'zi. Doza yordam berish kerak-da. Doza qarab turibdi. MK Dior kelish kerak. Smoke.
Diyorni. Diyordan bosim qilishmoqda. Diyor. Kirib ketishga ulgurdi. Bitta o'zi hozirda. Da, lobbiga yaratildi 20-raqamli jamoa. Chigim o'yinchilar ham juda yaqin. Ko'rishgan. Chigim hisobida 3 ta kill, aynan bu 9-raqamli Zero Evolution hisobida 4 ta kill. Va bitta minus qabul qilib olishgan kuchlar teng. 3 ga yo'q, 3 ga 4 ekan. Multigaming 4 ta o'yinchi bor. To'na, zetuna, doza. Montenueva. Rangerlar, Predatorlar. MG va legenda team. Ko'ramiz. Bularni Neviga pop o'yinchisi Baron. Jamoasi hamma narsani qilib berish kerak. Ham qoldi bitta o'zi. Va Neviga pop o'yinchilari fotolar vosita Mitty Gamingdan Zero Evolution tomon bitta nok berib ulgurishibdi. Dosa. Nusxa. Unwanted Academy. Zero Evolution va Mitty Gaming. Oralar juda uzoq. Yaxshilikka official jamoalar. Respect. Mobile Shop. Avialot Sultan Respect jamoasi tomon harakatlanmoqda. Biladimi yo bilmaydim, bilmaymiz. Adilov. Ba'zi tashqarisida ham ancha jamoalar bor ekan. X7 Respect o'yinchisi ham bor. X7 Just Black. Nusxa. Bu Baron. Lomboy. Aynen. KAF official jamoasidan 69 KAF Epilogon jamoasiga qarshi bitta o'zi qolib ketgan. Ko'ramiz nima qilib bera oladi. Jamoadoshlar kelishi kerak. 69 shak bermasdan kutib olishga harakat qilmoqchi shekilli. Mujafda 2 ta kill. Va shak berishga majbur bo'ldi. Epilogon bosimi. Granatalar avhimi. Hop. Sancho. Yana granata. KAF official jamoasi o'yinchilari yetib kelishga bosishi kerak. Yo'q. Nok bo'ldi Flamix tomonidan. Yo'q. Rice. Yanmoq Evinot yo'ldan. Shtatda.
X7. PSS X. Tek qana 6-chi raqamda. E'lon o'yinchilar ozgincha bo'lsa ham g'alaba, ikkita o'yinchini yo'q qila olishdi KF official o'yinchilardan. Sinay va Rice. Eng kavodi KF official jamoasining eng kerakli o'yinchilari. Respect o'yinchilari ham ko'rinish bermoqda. X7 jamoasi o'yinchilari aynan raqamli. Phoenix, X7 o'yinchilar. Charik, Choko, lider. Hop, aynan bu jamoamiz KF official yaqinida X7. Respect. Predator. The Revolution. Sloka. Janov KF officiallarda aynan ikkita o'yinchimiz qolgan. Evil Otilan juda yaqin. Javob qaytarisha oladimi? Ko'ramiz. X7 jamoasi. Shular ham harakat qilishmoqda. Hop. Janov. Setta, Kiyash. Shu tema harakat qilishmoqda. 12 jamoa vosita o'yinchi. Aynan bu ikkinchi karta. Davay, temp qani, temp. Jang ko'rsatinglar. Vo, Navy Give Up Unwanted Academy bir-biriga mos jamoalar bor gridda.
Smokta. Never give up then. Mea. Lomboy va lobbyga otlashdi. Albatta akademiyada. Yana g'alaba. Ikkita kill. Xolos, lekin bitta sayilishgan. Albatta yomon. XFT jamoasi. Juda yaqin kelib qolishgan. 7-raqamli jamoa. Horizon Tip. XFT. Predator oyunchilarda. Nima bo'lyapti? Roha. Safety. Xorazm full teamda. Uzun jamoa ekan. Albatta akademiya. Ikkita kill. Ey, will not alone. Go. Mana jang. Sakit. Yang oxiriga qo'ycha. Hop, Zakimov boshqa yurgan. Qilish olgancha yugurmoqda bilan. Til. 6-raqamli jamoasimi? Go. Raqam. Anjot ham, ya'ni go tegib harakat qilishmoqda. Hop. Aynan hozirgina jang qilgan Notorious bilan parallel kirib kelishmoqda. Notkingda. Taktikasi. Kaf official bitta o'yinchi bilan kirib kelishgan. Top 10. 27 o'yinchi hozirda X'da. Past harakat qilib kelayotgan jamoalar juda ko'p. Respect jamoasi. Albatta akademiya X'da Xorazm full team Predator o'yinchilaridan Kratos. Qani 10 ta jamoa? Yema. Rangerlar. Da full lobbyga otlanishdi. Va oxirgi Azizbek ham kirib ulgurmadi. Smoker. Evin Atilon 4 ta o'yinchi ham tirik, 6 ta kill. Ziya Hakimov. Bitta o'zi. Smoker. Aynan bu yerda. Bitta o'zi qolgan. Qo'yaqurjon. Go! Hopchan saqlab qoldi. Evin o'yinchilari. Aynan birinchi matchda to'pni natija qayd etishgan. Top 8 jamoa. Aynan top 4ga o'yinlar finalda top bitta jamoa yana finalga yo'l olishadi. Respekt o'yinchisi Yarkosh. Voy. Stekyo.
15 raqam jamoa. Kaf. Okey. Ha, qolib ketdi. Olib ket, shirinni. Hop, smoker. Toza. Toza oladimi? Mutiyalni toza oladimi? İşlari yaxshi pozitsiya olishgan. Kiyov. Hamla begotlandi. X7 o'yinchilari. Qaltiroq Serk. Phoenix. Qanaqa raqam jamoa? Qanaqasi legenda tim? Qo'ya boshqa tekka. X7 jamoa yo'q. Beshta jamoa, 15ta o'yinchi. Gap official aliyam jon saqlayapti. Orada gol team ham bor. 2 ta o'yinchi bilan kirib kelishgan. Almatida akademiya 3 ta o'yinchi bilan kirib kelishgan. X7 jamoasi o'yinchilari full, Evilon Telon ham full. Yo'q, yo'qotishlar yo'q. Evilon Telonda top 5 natija. Gap officialda saqlanib qolmoqda kamida. Ko'ramiz. Aliyam yashasa Paypalasyan smoker tomonga harakatlanmoqda. Biladimi u yerda joylashganligini? Palasyan kerak. Palasyanda jon kam va smoker. Piroda. Hop, smoker kerakli kill otapitesini oldi va smoker kef top 5. Xorazm tim Almatida akademiya Evilon Telon. Top 6-chi jamoa. X7 jamoasi. Hop. Evilon Telon o'yinchisi. Notki. Aynan Flemingda 4 ta kill. Yana 4 o'yinchi bilan o'yin qurgacha saqlab qola oldi va to'g'ri yana ola oladimi? 6-chi, 7-chi va 3-chi raqamli jamoalar nima qiladi? Qarab turishmasa kerak. Flemix, Notking, Sancho, Ahmed. Miami, Noak Ahmed. Yani Evilon o'yinchisi. Tavandan XFT. Ronar yana kishirayishni davom etmoqda. Hop. Unwanted nima qilib bera oladi? Va Miami yolg'iz 1-4. Jang qilishga to'g'ri keladi. Flemix bosim. Va Evilon Telon yana top 1 natija qayd etishmoqda. Hop. Evilon Telonda yana bitta g'alaba. O'zlariga yaxshi imkoniyat, yaxshi ishonch o'zlariga saqlab qolishda. 11 ta kill, top 1. Bu albatta zo'r degani. Almatida akademiya 6 ta, 5 ta kill, top 2. Evilon Telon bir nimani isbotlashdi. Ya'ni tasodif ham bo'lmasligini. Ular yana bitta g'alaba va yana ham egallab olishni isbotlamoqchi shekilli. Top 3 X7 jamoasi 2 ta kill, top 4. X FT Xorazm full team 4 ta kill, top
4 natija. Gaf official 3 ta kill, top 5. Predator oyinchilar 1 ta kill, top 6. Top 7da Andijon jamoasi 1 ta kill. Top 8 Respect oyinchilar 0 kill. Rangerlar 0 kill, top 9. Bitti Gaming 5 ta kill, top 10. Respect oyinchilar 3 ta kill, top 11. Navy ekipaj oyinchilar 4 ta kill, top 12. Zero Evolution 5 ta kill, top 13. Legenda Team top 14 1 ta kill. Mobil Shop 0 kill, top 15. RTS 0 10mi qanaqa? 0 kill, top 16. Ars Gaming 0 kill, top 17. Ostian 0 kill. Evilot yo'lan yana bitta g'alaba qutlab qolamiz, muborak bo'lsin. 11 ta kill. Ishonchli g'alaba. Flamix eng ko'p kill olgan o'yinchi, 5 ta kill aynan to'pra olgan jamoa o'yinchisi. Sardar Respect o'yinchisi eng yaxshi o'yinchi. Flamix eng oxirida killni jamoasi uchun o'zi boshlagan holda yetkazib berdi top 1ni. Hop, keyingi o'yinda kutamiz. Bля. Так. Tak. Namazlar joylashib bo'ldik. O'yinchilardan tezroq joylashib olishini kutib qolamiz. Что там, что там? Там просто залимого джига, просто какой узбекский турнир qo'y bu. Давайте турнирdan рейтингni ko'chirishimiz kerak. Если uchun bizda поддержка.
Давайте, Джеки Чан, это матч. Aytdi. Mana. Ana сегодня, да? Один проект у нас. Турнир был, узбекский турнир это по турниру. Uzbekistan turniri. Like bosinglar, komment yozinglar, hammasi tekin. Давайте. Крым с этой. Кетпин. Братан. Mythic Gaming. I will cut you. Mythic Gaming. Капитан Пиноккио эксклюзив Афамор. Hammaga xayrli parvoz. Boshqa shay ekan. Aynan bu 3-match. Orta jamoamiz bitta o'yinchi qolyapti. Top 4 natija Pubg'ga o'yin uchun yo'llanma olishadi. Eksklyuziv Afamor Kapitan Pinokkio. Aviatlon. Predatorlar. Yaxshi, Advantage. Riyosh kuchapti aynan bu yerdagi jamoalarimiz. Yaxshi. Respect. Safety. Predator. Yaxshi, aynan shu joydan lavhalar sizlarga ko'rsatamiz. Sancho. Ahmed, Flamix, Not King. Predator o'yinchilari. Vaqt peshalar ekan. Sancho. Aynan Notorious ishlari va Predator qarshilik o'ylab hozirda. Kratos, voy, shoha yetib kelishgan Aviatlonda. Hozirda 4 o'yinchi, bitta kill. Aynan ushbu match hozirgina boshlandi o'yinimiz. Hozirda jamoa 3 ta o'yinchi. Voy, Kratos, shoha yaxshi qolib olishgan. Sancho, voy, bitta pistolet bilan. Sancho, Not King. Bitta biroq bola shoha Flamixni qila olishganda lekin Ahmed ning yaxshi o'yin evaziga Kratosdan nima kutamiz? Hop, ikkita nok. Aynan 3 ta nok hozirda. Kratos. Da. Tak. Ikkita o'yinchisi Ahmed. Qo'lda Dravovik. Kratos. Ikkita kill. Есть. 2-2. Ikkita jamoa. Yaxshi imkoniyat. No, o'yin boshidan afsuski
Yomon bu. Ikkita o'yinchi tayyorlagan bular. Ko'ramiz. Ahmed Nok Predator Flemix va Lobbyga yuborildi Predator o'yinchilari. Evil Not o'yinchilarida 4 ta kill, ya'ni 4 ta test ekan, lekin u ikkita o'yinchidan ayirishgan. Endi ahvol yomon. Wanted. Arzan full team. Aynen full sosnopani egallashgan. Ishtiyo. Yaxshi. Respekt o'yinchilari. Evilot o'yinchilari chaqirgan. Joy. Respekt. So'tovchilarga qarshi. Respekt accepted. Respect. Accepted. Qarshiga. Karta Jaguar Knock. Phoenix lider Karta. Sakya. Yaxshi. Va respekt o'yinchilari ekset o'yinchilardan ko'proq vaqt shekilli. Va Karta eng oxirgi o'yinchilar respekt uchun. Ya. Ikkita no'aqni lekin full ko'tariladi, yaqinda orada hech qanday qarshi dushman yo'q. 4 ta kill. Ikkita no'q jamoasida. Sotamiz yaqinlarda kim bor? No, hech kim yo'q birinchi tarafda. Ular jang qilishgan. Hech narsa bo'lmadi degan hashtag bor. Evil Ye bu. Endi qachon Evil Not jang? Ahmed. Unwanted. Ahmed bu eng so'nggi o'yinchi Evil Not uchun beradi. Va bu tomonda qulashmacha o'ynayotgan Unwanted Akademiya va SL, ya'ni 5-raqamli jamoa. Unwanted. Ikkita kill, Falastin. Jahn kelib qolishdi. 1 ga 3. Aynan shu jamoalarimizni qo'llab-quvvatlab o'tirsangiz bo'ladi. Like bosib, komment bosib, komment yozib va podpiska bosish orqali kanalni unutmasdan har kunlik trak turnirdan tashqari o'yinlarimizga taklif qilib qolamiz. Unwanted Inspector Nok Sep jamoasi G'azik Unwanted o'yinchilaridan Falastin Miami Junior Hop Falastin Hop kelib qolishdi yaqin. Unwanted Akademiya Step jamoasi qarshiligi granatalar kutib olishdi. Hop Step nok berdi Falastinga. Unwanted o'yinchisi Junior Oy, qanday nok.
Nok bir emas, ikkita o'yinchini Olmaotada akademiya o'yinchlaridan olib keta oldi. Bunday bir notli o'yinchisi. Va Stipnokdan 3-kill Olmaotada akademiyada aynan o'zi, bitta o'zi. Pubgga jo'natib Neviki Pubgdan qarab qo'yaylik. Neviki Pub aynan shkola yaqinida respekt o'yinchilariga qarshi kurash. Respect va Neviki Pub 4 va 12 raqamli jamoalar qarshisiga Boy. Pasal, yaklaş. Mikon. Wah, qanday maç. Hop. Pasal, yaklaş. İstiyor. Hop, bak. Expect. Такие. Перекош минус. Сувар Бикон. Чамасы үшін. Рашада. Екипа пломбой. Микон тамонда. Neviki Pub lobbiga yuborildi. Respekt o'yinchlari o'ziga ketib olishyapti. Bu tomonda KF official. Smoker va 69 yashashmoqda Xorazm full team va Mitti Gaming. Ancha qiziqarli janglar. Tasarrufimizga kuzatiladi. Kosmos, Johnny. Ими. Bu qarshi juda chiroyli yakunlansa kerak. Mitti Gamingdan bitta nok. Bor jamoadoshida yaxshi granata keldi. Yo'q. O, juda zo'r. Aynan. Xorazm full teamda bitta o'yinchi to'g'ri ulguradimi jamoadoshni? KF official faqat kuzatish bilan ovora. Mitti Gaming nima qilib bera oladi? Va granatalar oqimi Mitti Gamingdan. Yaxshi. Mitti Gamingdan Xorazm full teamdan lobbiga yuborsa 7 ta kill. Mitti Gamingdan g'alaba. Aynan KF official o'yinchilari bu. Smoker 69. Teksini aytilishi qiyin, yozish. Aytilish oson, yozish albatta. Juda qiyin, bir necha harakat qilib ko'rganman. Yoz qo'yinglar, xohlasanlar. Top. Smoker va Mitti Gaming Apamor va bu joyda bir-birini bor ekanligini sezishgan 12 ta jamoa va yigit.
bitta o'yinchi. Top uchun kurashadigan yolg'iz duo va solo o'yinchilari qolishgan. Falastin Godilov, ya'ni Andijon jamoasi lak yemoqda. Birovlar shuni yaxshi, bir shuni yomon xabar. Respekt o'yinchilari ham yaxshi o'zlariga kelib olishyapti. Takeshi, Fotokaz, well, Zero Evolution o'yinchilari. X7 o'yinchilari. Sekinlikda kirib kelishmoqda jamoalarimiz. 12 ta jamoa, 20 ta o'yinchi. Har biri o'z o'rniga ega. Sizlar qo'laganda yo'q. Online. Xorazm full teamdan o'yinchi bor shekilli. Da. Oy, 69. Gaf officialdan faqat bitta o'yinchi. Gaming juda ham qistiryapti. Smoker. Famor. Do'styapti. Smoker. What? Yeah. Ikkita knock Mitti Gaming'dan. No killer oqimi. Aynan Mitti Gaming'dan 9 ta kill. Lekin ikkita knock jamoadoshlarini lekin turib olishga yaxshi imkoniyati bor. Steve jamoasi ham sekinlik bilan kirib kelishmoqda. Andijon jamoasi o'yinchi legenda eng oxirgi o'yinchi. Bu jamoasi uchun yashab berish kerak ancha. Bu ancha mashaqqat talab qiladi. Hop. Go Uzbekistan. Step. Not oyna stepning eng yaxshi o'yinchilardan biri. Aynan faol o'ynayapti janglarda. Famor. Oyna bak qolganlarda bo'ladi. Step. Step va Mitti Gaming qarshiligi. Sklezev not Mitti Gaming'dan. Gaming ba jamoadoshim jonni berishga tayyor o'yinchilar mana orasidan ham jon beradigan o'xshaydi. Famor Pinokkiyo olib chiqdi. Pinokkiyo yig'mab. Va o'zing chiq endi bu yoqqa olib chiqib mumkin. Step knock. Respect o'yinchilarni ko'rib qolgan o'xshaydi. Step knock saksakiya. Mitti Gaming joy qidiryapti. Respect. So. Mikon. Sakya.
CS oyuncusu Infinix, lider Choko, Sarik, aynan mobil chok oyunchalariga juda yaqin joylashib olishgan va undan granata to'rga 2 holat. Aynan bu ko'ringan Mitti Gaming respekt o'yinlariga qarshi. Mobil shop o'yinchisi X'da. Kigator. Phoenix, Choko, Big Knock faqatgina surtishni o'zi qolgan. Surtish for minus. Epa. Choko, Sarik. 6 kill X7 jamoasi hujumchilari. Ishlari ham bosim olib kirib kelishmoqda. Albatta foyda keltiradimi? Ko'ramiz. Sarik. Minus. İşte jamoa. Ahmet Evil Atilan yana top 3'likda. Top 2'ga kiradi Mitti Gaming. Aynan ushbu jangda faol uchun. The Revolution, Mitti Gaming va Evil Atilan. Bitta jamoada imkoniyat bor, 3 ta jamoada ham Mitti Gamingda kattaroq imkoniyat. Sizlar aynan ushbu match uchun sizlarga kattaroq The Revolution ham bosim qilib kelishganda Mitti Gamingda ancha killlar ko'p. The Revolution 2 ta kill. İşte 41 lekin hozirda bitta. Ancha 12 ta kill Mitti Gaming. Va bitta o'zi top uchun natija qayd etyapti. Ancha yashab berdi jamoasi uchun. Hop top 2. Ko'ramiz top 1ga harakat bormi Ahmetda? Evil Atilan. Match qatorasiga top 1ni qo'lga kiritgan Evil Atilan jamoasi o'yinchisi hozirda 4 kill bilan jamoasi hisobida bitta o'zi yetib kelgan Mitti Gaming qarshiligiga 1ga 3 holat. Hop, molot. Yo, foyda olib kelmadi. DBS birinchi o'yinchida. Va qiyin albatta. Ovozni o'zi qo'rqinchli-ku. Mitti Gaming vahshiyona o'yinlari bilan aynan 3-matchda o'zlarini ko'rsatishmoqda. 15 ta kill. Jami hisobda 15 ta kill, top 1 natija. 3-match uchun vahshiyona o'yin Mitti Gamingdan 15 ta kill. Pop Evil yana o'zlarini topda ko'rsatishmoqda. Top 2 natija, 4 ta kill. Pop keyingi yo'llanmani to'g'ridan-to'g'ri testlarni hisoblamasdan bizlar yarim finaldamiz deyishni xohlashmoqda va topga intilishmoqda. The Revolution jamoasi 2 ta kill top 3, X7 jamoasi 6 ta kill top 4, Step jamoasi o'yinlarida
12 ta kel top 5 natija bo'ldi. Wow, Steve jamoasi ham yaxshi. Mobil shop jamoasi bitta kel top 6, Respect o'yinchilar 3 ta kel top 7, Rangerlar 3 ta kel top 8. Bu top 9 dan 0 kel. XFT Xorazm Full Team jamoasi 0 kel top 10. Hop. Go. Yani Anjon jamoasi bitta kel top 11 da. Gaf Official 0 kel top 12, Nevigi Pub 2 kel top 13, Alonted Academy 2 kel top 14, Respect jamoasi 0 kel top 15, Predator 2 kel top 16, Mythic Gaming 15 ta kel top 1. Bizlerde paydo qolish kerak Bizlerde 4 keldan top 2. Qatorasiga marta top olgan jamoa yana top 2 da qayd etyapti. Sep o'yinchisi Noak 8 ta kel ko'p kel olgan o'yinchi. Men kapitan Mythic Gaming o'yinchisi eng yaxshi o'yinchi. Noakga eng oxirgi kelni jamoasi hisobiga yozib qo'ydi. Nadaya Uzbek. Aynan keyingi match boshlanib bo'lgan. Tak kirishimiz kerak. Hozir chiqdik o'zi. Juda yaxshi. Eng oxirgi match. Ularni har yerga berib juda qiziqarli qilyapti. Pubg. Tak, bizlar insonlik bilan eng oxirgi match Miramal Katasini kutamiz. Soat 00:41. Aynan 45 da start bo'lsa kerak. Tak, 45 da start. Aynan stream vaqti 4 soat 38 daqiqa. 7 ta match o'tkazdik hozirda. Disco party. Disco time.
on it. You gon' back the thing up or should I push up on it? Temperatures rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam-packed, hot as a tea kettle. I'll break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, is whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. Happy friends teasing you about how sprung I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem, get on top, they get to bounce around like a low rider. I'm a seasoned vet when it comes to this shit. After you work up a sweat, you can play with the stick. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I'll melt in your mouth, girl, not in your hand. I'll let you in your eye. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit this spot. Whoa. Tak. Yaxshi. Aynan natija uchun kurash. Aynan. 3 ta o'yinchimiz qolib qolishgan. Xayrli parvoz. Hop. Tak. 15 ta jamoa, 3 ta o'yinchi. Ya'ni 14 ta. Gaming yaqinida hech kim yo'q. Step jamoasi va Zero Revolution qarshiga boramiz. To'rga to'g'ri holat. Aynan yakunlovchi o'yin. Ketma-ketligi. Aynan ular yaqinda Zero Revolution. Mitti Gaming o'yinchilari ham bor. Yaqin kelib qolishgan. Doza. Hop. Berib qo'ydi. Bunga munosabat kelgan. Fortuna Zero Revolution o'yinchisi. Happy. Azik step jamoasi o'yinchisi hozirda bitta killga ega. Va bir minus ham bor. Azik ham nok. Fortuna taraf tomonda. Ikkita kill hozirda. Oy! 3-kill. Bu qachmi? Fortuna. Palestian. Fortunada 3ta kill. Yaxshi. Bizda dozam minus ko'chiragan lekin. Happy. Fortunadan 3ta kill ko'rdik. Bolada qanday joy. Expect Kev official. Demek ki teşekkür ederiz. Wanted Predator. Expect. Света.
official. Calf official. Calf official Mikael minusuna. Bitta Sotta. Calf official to'liq. Jamoaviy harakat Rais 69 Mutyan Smoker. Spek o'yinchilari. Boladi Yarkosh. Smoker. Qaramoqda. KARTA. Kasal. Ketib qo'yishdi. Hop. Yarkosh. Wanted. Takish. Hop. John. Predator. X7. Hozirda 14 ta jamoa harakat qilishmoqda. 46 ta o'yinchi. Deep Gaming. Zero Evolution, Evil Not Yolon, Navy Keep Up, Cap Official Respect, Predator, Unwanted Academia, Shop, Rangeler, and John, Respect, X7. Vamos, kim qayerda harakat qilishadi? Так, nima qilishar ekanchi? Bular bolasidek bo'lib qolar ekan, basiga. Respect yaqinida ko'p official o'yinchilari. Va
Там лак arkadaşlar. Castle. Respect uçan. Rice knock. No, David. Kılıça. Kıraladı mı? Full minus. Cap olmuşlar. Hammasi bir butun. Sog'lom. Hayot. Kechirishadi. Predator. Watch it. B-B1 Mythic Gaming The Revelation. Evil not alone. Seta. Bishop Respect. And John. Ranger'lar yaqinda. Uchta javob. Mana ular. Bakalım. İstemay. Çekiyor. Kenarda fight ko'rishimiz mumkin. 13 ta jamoa. O'zi o'yinga 15 ta jamoa kirishgan. Hozirda 13 ta jamoa harakat qilishmoqda. Jon va Rangerlar juda yaqin bir-biriga. Bas, Azizbek, Rangerlar. Qarshini ko'ramiz va aynan bu avval harakat qilishmoqda Rangerlar. Ya'ni Kota bilan harakat qilishayotgan Jon ikki raqamli jamoa bir raqamli Rangerlarga qarshi nima qilisha oladi? Qanday tekisyorni? Dio. Tilove. Zona ancha kichkina chirayib bormoqda. Va bu jamoalarimiz bir-biriga to'qnash kelishi uchun yaxshi sabab. Biz uchun yaxshi bo'lishi mumkin. Tengdagi muvaffaqiyatiga qarab. Hop, cho'qa. Evil Notorious. Aksiyat o'yinchilariga. Evil Notorious tasarrufda hozirda ikkita to'p va bitta to'p 2 mavjud. Flemix.
Joko. King. Jokoni ushlab qolmoqda. Not King. Va o'zlarini birga bir holatga chiqarib olishgan. Sarik. Zona tashqarisida. Chiqmoqda Sarik. Va mashinasi bor. Joko. Haliyam Yevgeniy o'yinchisi bilan bir-biriga termilgancha qarab turishibdi. Not King. Zona tomon harakatlanishni boshlashdi. Joko. Mashina bormi? Transport bormi? Tachkada bor. Tachkasi bor. Bigfoot mashinasi bor. Agar esdan chiqmasa, aptekalarni jamlagan. 4 ta aptekasi bor. Bitta katta va bitta kichkina. Boshqa bint degan narsalar umuman yo'q. 5 ta dem bor. Agar traktorda ishlash aniq. KF official jamoasida fight ko'rib boshimiz mumkin. Va serialishni va Mitti Gaming ana. Smoker. Va Predator o'yinchilarida qarshilik. Kratos Mercy. Kratos knock Smoker tomon. 69 Rice Smoker. Va Mercy. Aynan bu tomonda Predator o'yinchisi. Qisqartmasi Shoha degan o'yinchi ham bor. Orqa tarafdan harakatlanishni boshlagan. Rice. Chetkor bo'lish kerak. Yo'q, Shoha boshqa tomonga harakatlanmoqda. Rangerlar. Raket nurlar ham yo'q bo'lmoqda. Smoker. 69. İşte kill var. KF official jamoasida Shoha. Shoha haliyam qarab turishibdi. Jamoalarimizning kuchlari teng. Bakpalasini takecha hop. Gaming. Tamam. Va aylanib kirib ketishga ulgurishmoqda. Wanted Akademiya. Chang. Aylanib birdan g'alaba qozonishgan. Wanted. Da, to'g'ri ulgurishadi va zonada yaqinlarda hech kim yo'q. X7. Abi shu jamoasi yaqinida. Tak, bizada harakatlanish bor.
Aha, 69 bilan smoker aylanib kirib ketishgan. Jangdan bosh tortishib, hop. X7 bilan Mobishop qarshiligiga bu ya'ni Andijon jamoasi bilan Evinotyon qarshiligiga kiritilmoqda. Ustunlik Andijonda albatta ular kutib olishni o'ynashyapti. Va Sancho bilan Ahmed zonaga kirib kelish xohlashayotganga o'xshaydi. Biroq mashinalar harakatga boshlashgan. X7 jamoasi bilan kelishyapti va to'qnashib kelishyapti. Sancho va Sancho qoldirildi. Ahmed va kirib ketishga ulgurgan ichkarisiga. X7 Sarik. Bu yerda juda xavfli bitta gaming. Jangovar holatda chay turgan bitta gaming bor. Va Mobishop tepasida. Va aynan bu yer xavfli region. Nomini olishga tayyor. Gaming Ahmed 8 ga ushlab qolishgan. Hop. Hop, bu yerda X7 bilan Mobishop jamoasi qarshilik qiladi. X Sarik. Yaxshi. Sakkiz telefon. Chico. Chiraqam jamoa. Ya, o'zbekiston yaxshi egalab. Ishni boshlab olgan Chico. Chokomi? Choko. Albatta X jamoasi. Top oldi. Top oltalik Andijon, Alondet Akademiya. Bitti Gaming va Evilnotyon yana top oltiga kirib kelishyapti. Mobishop ham set o'yinchisi hozirda Mobishopni lobbiga jo'natishdi. 6 kill va o'zi ham Evilnotyon o'yinchisi Ahmed tomonidan lobbiga jo'natildi. Bitti Gaming wow. Top 3 natija. Go. Yani Andijon, Alvanted Akademiya, Andijon. Tak. İşte burada var. Bitti Gaming. Bitti Gaming'de ya. Top 8 aldı. Vaqtlabi. Ikkilar juda kam. Bitta yana kiyo. Top üçlük. Can. Alvanted Akademi Bitti Gaming. Junior. Eng oxirgi o'yinchi Alvanted Akademiyada. Va Bitti Gamingga qarshi jang albatta qiyin kechadi va minus. Top 1 Bitti Gaming.
Tak, lider barcha no yakuniy matchda Mitti Gaming g'alaba qozonishdi 15 kill bilan va avvaldan ko'rsatib o'tgan bo'lsam kerak, ovozim qaysi paytda chiqmay qolganini bilmay qoldim. No, ovozim chiqmaganini endi sezdim. Barchaga rahmat va ular bugungi kunning yakuniy o'yinlari ham tugadi. 8 ta match ko'rdik, B guruhdan 4 ta, B guruhdan 4 ta match, ikkita berekeli va ikkita biymaleldan, har biridan belga 4 ta o'yin, ya'ni 4 ta imkoniyatdan faqat 4 ta jamoa foydalana olishadi. Ya'ni finalda ko'rishguncha jamoalar va chiroyli manzara, chiroyli o'yin ko'rsatgan barchaga rahmatimizni aytib qolamiz.